22 trek. Dastlabki kunlarda iloji boricha soddaroq kiyinishga harakat qilganimga qaramay, meni juda yasanib yuradi. O'ziga zeb beradi deb yoqtirmaganliklarini tushunib turaman. Qishloq oqsoqolining xotini hatto buni bir necha marta o'zimga shoma qildi. Men qo'limdan kelganicha ularga yoqish, manzur bo'lishga harakat qildim. Hatto ba'zilarining duoi salomlarini yozib, ko'ylaklarini bichib tikib bergan vaqtlarim ham ko'p bo'ldi. Endi mening to'g'rimdagi fikrlar biroz o'zgargan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ilgarigi kuni oqsoqolning xotini yana menikiga kelib, eri duo deb yuborganligini aytdi. Oqsoqol, muallimangni dastlab ko'rganimda menga uncha yoqmagan edi. Endi bilsam, mana tepamda xudo, yomon qiz emas ekan. Maktabni noppa-nozanday boshqarib o'tiribdi. Biror narsa kerak bo'lsa, tortinmasdan ayta bersin, degan emish. Tabii, bu iltifotga tashakkur bildirdim. Bu yerda meni yoqtiradigan, tez-tez yo'qlab turadigan yana bitta obro'li shaxs bor. U qishloq doyasi Nazifa Mullo. Oti Zahro yoki Oysha bo'lmaganligi uchun boshqa joydan kelgan deb o'ylayman. Chunki sergapligi ham shundan dalolat beradi. G'ibatchi ekan deyishmasin deb odamlardan ko'p narsani surishtirmayman. Lekin qishloqdagi har xil qiziq, alomat voqealarni doyaning o'zi aytib beradi. Bu xotinning o'ziga xos fahm farosati, nazokati bor. Masalan, bir kuni uyda ikkalamiz yolg'iz o'tirganimizga qaramay, boshqalarning eshitib qolishdan qo'rqayotgandek, og'zini qulog'imga yaqinlashtirib, Munisaning onasi haqida yeb, hatto achinib gapirdi. Oxirida boshini tebratib, hamma ayb pandavoqi erida, gunoh uning bo'ynida. Lekin qizim bu gaplarimni birov bilmasin. Odamni gap so'zga qoldirishadi, deb tayinladi. Doya xonimning bir qori o'g'li bor emish. Hozir fitriga qani B'larga ketgan dedi. Ishlari yurishib ketgan bo'lsa kerak. Shuning uchun haligacha qaytib kelmabdi. Bu yil xudo nasib qilsa, o'g'limni o'ylantirmoqchiman dedi. Boya qish xotin payti keldi deguncha o'g'lini maqtar. Ko'zlarini ma'noli-ma'noli qisib qo'yib, mendan o'zicha umidvor bo'lardi. Ba'zi qoida va shartlarga rioya qilsam, qora afandiga zavja bo'lish sharafiga muyassar bo'lishi mumkin ekanligini fahmladim. Qisqasi, bu xotin meni zeriktirmay yuradi. Mana bugun ham ertalab uyimga kelib, mavlud o'qishni bilish, bilmasligimni so'radi. Gapining mazmunidan yaqinda qishloqda to'y bo'lar ekan. Zaynilar odatida to'yda musiqa chalish o'rniga mavlud o'qilar ekan. Kulib yubormaslik uchun lablarimni tishlab turib, bilaman, lekin ovozim yo'q, doyaxonim dedim. Doyaxonim afsus qildi. Eski xo'jonimlardan biri mavludni juda yaxshi o'qir. Bu bilan juda ko'p pul topar ekan. Lekin doyaxonimning bugungi kelishidan maqsadi bu emas edi. Erga berilayotgan qiz juda kambag'al emish. Qo'shnilar savob bo'lar deb qizga 1-2 satil bilan ko'rpa to'shak qilib berishibdi. Kelinni go'shangada ko'rsatish uchun mendan ham bironta eski ko'ylagini hadiya qilsa yaxshi bo'lardi deb buni yuborishibdi. Buning ustiga u qiz men uchun yot begona bo'lmay, o'z o'quvchilarimdan biri emish. Bu xabarni eshitib, hang-mang bo'lib qoldim. Mening o'quvchilarim orasida kelin bo'ladigan qiz yo'q edi-ku. Eng kattasi endi 12 ga kirgan dedim. Nazifa xonim kuldi. Voy aylanay qizim, 12 yosh ozmi? Men go'shangaga kirganimda 15 yoshda edim. Meni o'tirib qolgan qari qiz deyishdi. To'g'ri, eski odatlar hozir taqiq qilingan. Lekin nachora, qiz yetim, hech kimi yo'q. Ko'chada qoldi. Qishloqda Mehmet degan bir cho'pon bor. Shunga beryapmiz. Har nima bo'lganda ham bir burda non topib kelib yegizib turadi. Kim ekan u qiz, doyaxonim? Zahro. Sinfda 7 yo 8 ta Zahro bor edi. Shuning uchun darrov bilib ololmadim. Doyaxonim qaysi Zahro ekanligini aytganda dahshatdan esim og'ib qolayozdi.
Cho'pon Mehmet o'ylanayotgan Zahro odamning tushiga kirsa qo'rqib ketadigan alfozda nogira, telba bir qiz edi. Xina rangida, cho'pdek qattiq to'zg'oq sochlari, mum singari rangsiz yuzida yana shu tusda sepkillari, tor peshonasida kosalardan o'ynab chiqqan qo'rqinchli ko'zlari bor edi. Birinchi ko'rganimda yo'q, bu qizning kasalligini fahmlagan edim. U sinfda hech gapirmas edi. Mabodo biron narsani so'ragisi kelsa yoki darsini o'qish lozim bo'lsa, birdan jazavasi tutib qolgandek chinqiroq tovush bilan qichqira boshlar edi. Lekin men bir narsaga hayronman. Zahro shu holiga qaramay, hisob darsida yoki yodlashda sinfda hammadan oldinda turar edi. U sinfdagi singari bog'da ham bolalarga qo'shilmas. Tobut va janoza haqidagi diniy qo'shiqlarni aytmas. Nashali dafn o'yinlariga ham qatnashmasdi. Lekin uning bir necha kunda bir marotaba o'zi yolg'iz o'ynaydigan bir o'yini bor ediki, bu meni bolalarning boshqa o'yinlaridan ham battarroq dahshatga solardi. Zahro bog'ning o'rtasida turib olib, xuddi osmondan kelayotgan bir ovozni eshitayotgandek ko'zlarini olaytirar. Turgan yerida samovar kabi pishillar, g'alati vahimali ovozlar chiqara boshlardi. Keyin bu jazavasi kuchayib, qizg'ish sochlari xurpayar, og'zi ko'pirar, chinqirib g'ir aylana boshlardi. Bu shubhasiz uning o'yini edi. Lekin men uning bu o'yinini ko'rsam, negadir titray boshlardim. Doyaxonim ana shu qizning kelin bo'lishini aytganda o'zimcha o'yladim. Evoh! Zahro kelinlik kechasida zavqi qo'zg'ab cho'pon Mehmetga shu o'yinini qilib bersa, bechora erning holi nima bo'larkin? Nazifa mullo ketgandan keyin yana bitta eski ko'ylagimni so'kib, Zahroga kelinlik ko'ylagi tika boshladim. Nachora! Bu bechora qizni biroz bo'lsa ham yasantirish kerak. Tag'in cho'pon Mehmet birinchi kechasiyoq qochib ketib qolmasin. Zaynalar, 1-dekabr. Kecha kechqurun oqsoqolning uyida Zahroning to'yi bo'ldi. Cho'pon Mehmet o'ksimasin deb qishloq maydonida do'mbira, surnay chaldirdilar. 1-2 polvonni kurashga soldilar. Xotin xalaj ham alohida o'tirish qildi. Mavlud o'qidi. Men kelinga tikib bergan ko'ylakni qishloq qariyalari juda yevropacha bo'lib ketibdi deyishdi. Qulog'imga atrofdan ertaga oxirat, munkar nakir, otash gurzi kabi so'zlar chalinardi. Buning aksiga yurib, ba'zi juvonlarning og'izlaridan suv oqar, oralarida kelinchakka ko'zlari kuyayotganlar ham topilardi. Kechada ancha bahrim ochildi. Oqsoqolning xotini ketib borgan ziyofat tayyorlabdi. O'rtadagi gaplardan bu fidokorlik Zahrodan ham ko'proq Istanbullik xo'jonimni qoyil qoldirish uchun qilinganligi bilinib turar edi. Kelinni cho'pon Mehmetga topshirishdan avval kattalarga mulozamat, qo'l o'pish marosimi o'tkazildi. Uyatchan qishloqi yigit ko'zlarini yumib olib, o'pgan qo'llar orasida meniki ham bor edi. Muallima ona o'rnida bo'lgani uchun mening qo'limni ham o'pishi zarur ekan. Bu qo'l o'pish marosimida shunday bir yashirin komediya o'ynaldiki, buni hech qachon unutmayman. Oqsoqolning xotini bilan Doya xonim boshchiligida 5-6 ta kampir uzun bir karavotga tizilib o'tirgan edi. Men ularga o'xshash oyoqlarimni yig'ishtirib o'tirishni bilmaganim uchun o'choq yonidagi kir sandiqning bir chetiga o'tirib olgan edim. Ko'zlarini yerdan uzishga botina olmagan cho'pon Mehmet avval meni ko'rmadi. Doya xonim Mehmet o'g'lim, xo'jonimning ham qo'lini o'p, deb meni ko'rsatganda, boyaqish uyalib, tortinib yonimga keldi. Men jiddiy qiyofa bilan qo'limni uzatdim. Lekin cho'pon barmoqlarimni ushlagan zahoti yana qo'yib yubordi. Buning odam qo'li ekanligiga ishonmayotgandek, ko'zlari jovdirar edi. Men kulgimni bildirmaslikka tirishib, "O'p, o'g'lim," dedim. Boyaqish yana qo'limni ushladi-da, uyalish, tortinishni bir yoqqa yig'ishtirib qo'yib, yuzimga boqdi. Ko'zlarimiz uchrashdi. Eng yomoni shu bo'ldiki, xuddi shu asnoda o'choqdan yuzimga urgan kuchli alanga yorug'ida kulib turganligimni ko'rib qoldi. Cho'ponning
xuddi shu damdagi shoshqinligidek kulgili bir narsani umrim bino bo'lib ko'rgan emasman. Qo'l o'pish marosimidan so'ng kuyovni kelin go'shankasiga olib kirdilar. Zahro yangi kiyimlari, biroz avval o't qo'lim bilan tarab bezagan sochlari bilan chiroyli qizdek ko'rinishi mumkin edi. Faqat bu yerning odatiga ko'ra harir parda o'rniga yashil atlasdan qopga o'xshatib qilingan bir narsa ichiga kiritib qo'yilganligi uchun uning husni cho'ponga qanday ta'sir qilganligini ko'ra olmadim. Zaynalar 15-dekabr. Bugun ertalab uyg'onganimda atrofimda bir narsa yetmagandek ko'rindi. Men o'ylana qidira boshladim va oxiri topdim. Kechalari bog'da mungli tovush bilan chuldirab turgan buloq to'xtagan edi. Derazani ochib qo'yay deb o'rnimdan turdim. Deraza darpardalari ochilmay tixirlik qilgandan so'ng zarb bilan tortdim, oralardan qor to'kila boshladi. Ana xolos, bugun kechasi qor yog'ib, Zaynalar tanib bo'lmaydigan kepataga kiribdi. Xadicha xonim bu yerda qor yog'sa, tog' bahorgacha erimay turadi deb aytgan edi. Qanday yaxshi narsa. Demak, yaproqlari ham qora ko'ringan. Yuraklarni siqib yuboradigan bu qorong'u o'lkaning asl bahori qish oylaridan boshlanar ekan. Men qorni yaxshi ko'raman. U men uchun yangi ochilgan bodom gullaridan ham go'zal. Bog'da mana shu oq, toza, yumshoq qorlar ichida yumalangan kezlarimda topgan nashu namoni hatto bayramlardan ham ola olmayman. So'ngra inson uchun nafratlangan odamlariga nisbatan na qadar totli intiqom vasilalari bo'la oladi. Bir vaqtlar mening bitta dushmanim bor edi. Qordan juda qo'rqardi. Qalin jemper yoqalari ichida yashiringan ingichka bo'yniga bildirmasdan qor to'ldirsam, sovuqdan ko'kargan lablarini titratib, rangdan rangga kirar. Men buni ko'rib suyunardim. Zaynalar 17-dekabr. Qor elab yog'ar, yo'llar bosilib borar edi. Hamma yoqni qor bosdi. Endi o'quvchilarimdan anchasi maktabga kela olmay qoldi. Bugun hayotimning eng achchiq, eng alamli kuni bo'ldi. Erta bilan o'quvchilarim menga yomon xabar olib kelishdi. Kecha kechqurun Munisa bir yomon ish qilib qo'ygan ekan. O'g'i onasi ustiga tayoq ko'tarib yuguribdi. Bola bechora uy derazasidan tashlab qochibdi. Uydagilar qorda, qorong'ida uzoq qolmay qaytib keladi. Birozdan keyin eshikni taqillatib yolvoradi deb o'ylashibdi. Lekin qancha soatlar o'tib ketgan bo'lsa ham, bola bechora qaytmabdi. Ana shundan keyin qo'shnilarga xabar qilishibdi. Qishloq bolalari mashal ko'tarib ko'chalarni aylanishibdi. Lekin uning qayerda ekanligini, qayerga ketganligini bilisha olmadi. Munisaning eng yomon ko'rgan o'rtoqlari ham achina boshladilar. Kechqurungacha qidirmagan joylari qolmadi. Bu kichkina qizchaga qanchalik ahamiyat berganligimni bilgani uchun qishloq oqsoqoli vahba orqali meni qidirish natijalaridan xabardor qilib turdi. Bugun vahba katta erkaklardek jiddiy va tashvishli edi. Munisaning hali ham topilmaganligini bildirish uchun ko'chadan turib ko'kargan hovuchlarini ko'rsatar. Qoshlarini chimirib, "Bechora qiz yo'qolib qoldi. Bo'rilar yeb ketgan bo'lsa kerak," derdi. Kechga borib, vahbining shubhasi kattalarga ham ta'sir qila boshladi. Shunday bo'ronda mushtay qiz bola boshqa qishloqqa keta olmaydi. Yo biron yerda sovuqdan muzlab o'ldi, yo bo'lmasa yirtqichlar yedi deguvchilar ko'paydi. Odam odamni tanib bo'lmaydigan qor bo'ronini tun qora tumandek qamrab olgandi. Yuragimda dahshatli bir umidsizlik paydo bo'ldi. Hayotni zolim va adolatsiz narsa deguvchilarning fikriga birinchi marta ishona boshladim. Hayotga qarshi isyon ko'tardim. Ovozim, nafasim bo'g'ildi. Boshim otashlar ichida yondi. Barvaqt ko'rpaga kirdim. Yorug' ko'zimga azor bergani uchun chiroqni o'chirdim. Tashqarida bo'ron hamon hayqirar. Deraza eshiklariga kelib urilardi. Kim bilsin? Bechora qizgina hozir qayerlarda yotibdi ekan? Kim bilsin?
bechora qaysi zulmat ichida ko'milgan ekan. Och sariq sochlari, kim biladi, qorong'ilikning qaysi bir quchog'ida xazin yaproqlarga tushgan oyning o'limtik yog'dusi kabi qayerlarda titrab yuribdi ekan. Necha soat o'tganligini bilmayman. Odam bunday hollarda vaqtni sezish hissini yo'qotib qo'yadi. Birdan qabriston tomondagi eshik taqilayotgandek bo'ldi. Shamoldan boshqa nima bo'lishi mumkin? Lekin unday emas. Bu shamol zarbasidan boshqa bir narsa. Ko'rpamdan ko'tarilib quloq soldim. Kecha qorong'iligida bo'g'iq bir inson yig'isini eshitgandek bo'ldim. Darhol o'rnimdan sakrab turdim. Yelkamga ko'rpa tashlab, pastga yugurib tushdim. Maqsadim Xadicha xonimning hujrasiga borib, uni uyg'otish edi. Lekin u ham bu ovozni eshitgan ekan. Bir qo'lida sham bilan yugurib chiqib keldi. Biz eshikni birdaniga ochib yuborishga botina olmay turdik. Bu arada bo'ron ham tingan edi. Xadicha xonim erkaklarnikiga o'xshash yo'g'on tovush bilan "Kim u?" deb qichqirdi. Ammo javob bo'lmadi. Kampir yana bir marta so'radi. Ana shundan keyin shamolning shovqini ichida nozik yig'i tovushini eshitdik. Xadicha xonim "Sen kimsan?" deb yana baqirdi. Lekin men ovozni tanib, "Munisa, Munisa!" deya qichqirib tambani ocha boshlagan edim. Eshik ochilar ochilmas, ichkariga qor aralash, shamol yopirilib kirdi-yu. Kampir qo'lidagi sham birdan o'chdi. Qorong'ilikda quchog'imga muzdek sovuq kichik bir vujud tushdi. Xadicha xonim shamni yoqish bilan ovora bo'lguncha, men uni bag'rimga bosib, xo'ngrab yig'lab turdim. Munisa tamom madori qurib, qo'llarimda behush yotardi. Yuzi ko'm-ko'k ko'karib ketgan, sochlari to'zg'igan, kiyimlarining ichiga qor to'lgan edi. Bolani yechintirib, o'z joyimga yotqizdim. Bir parcha chitni Xadicha xonimning manqalida isitib kelib, Munisaning badanini ishqay boshladi. Munisa o'ziga kelar kelmas og'zidan chiqqan birinchi so'z shu bo'ldi. Bir-birda non bering. Xayriyat, otgina sutimiz bor ekan. O'shani isitib, baxti qaro qiziga qoshiq bilan ichira boshladik. Minutlar o'tgan sayin Munisaning yuzi qizarib, ko'zlarida nur paydo bo'la boshladi. U qo'llarimda yotib xursinar, achchiq-achchiq yig'lardi. Oh, uning ko'zlaridagi minnatdorchilik. Dunyoda kichkinagina yaxshilik qilishdan ham ajoyib narsa yo'q. Portana ichida vayron bo'lgan kema singari larzaga kirgan bu qorong'i xona o'choqning qizil alangalari ichida birdaniga shunday munis, ma'sud bir uyaga aylandiki, hozirgina hayotdan shikoyatlanganligim uchun o'z-o'zimdan uyala boshladim. Munisa sekin-sekin tilga kirdi. Qo'llarini qo'ynimga tiqib, sarg'ish sochlarini bilaklarim ustiga to'kib, ko'zlarimga tikilar, so'ragan savollarimga og'ir-og'ir javob berardi. Kecha kechqurun o'gay onasidan juda yomon qo'rqib ketib, qishloqning nariga chetidagi bir omborda somonning ichiga bekinib olibdi. Somon odamni ko'rpadagi issiq saqlar emish. Lekin bugun qattiq ochiqibdi. Kunduzi tashqariga chiqsa, yana uyga tutib kelishlaridan qo'rqib, chor-nochor kech kirishini kutib yotibdi. Bechora bolaning ishongan tog'i men ekanman. Kuni bilan xo'jonim albatta non beradi deb o'zini yupatibdi. Birozdan so'ng bolaning porloq ko'zlariga mung cho'kdi. Chehrasidagi suyunch o'tlari o'cha boshladi. Sababini so'rashning lozimi yo'q edi. Chunki xuddi shunday qo'rquv menda ham uyg'ongan edi. Ertaga ertalab Munisani yana uyiga yuborish kerak bo'ladi. Shunday bo'lsa ham, qalbimda zaif bir umid yo'q emas edi. Ba'zan qalbimda hech mahal ushalmaydiganday tuyuladigan orzu umidlar yashaydi. Mendagi hozirgi umid ham shunga o'xshardi. Munisada befoyda orzu uyg'otishdan qo'rqayotgandek past tovush bilan Xadicha xonimga dedim. Agar bu bechorani ota-onasi uylariga sig'dirishmayotgan bo'lsa, o'zimga qiz qilib olsam yo'q deyishmasmikin? Mening ham hech kimim yo'q. Xudo haqqi, buni o'z bolamdek parvarish qilaman. Berishmasmikin, ha?
Bu o'tli orzum go'yo Xadicha xonimning lablaridan uchadigan so'zlarga bog'liqdek titrab, qaltirab, qo'llarimni uzatar, bo'ynimni bukardim. Kampir ko'zlarini o'choqqa tikib olib, o'ylanib turardi. Keyin sekin boshini tebratdi. Yomon bo'lmas edi. Ertaga oqsoqol bilan gaplashib ko'raylik. U xo'p desa, otasini ham qo'ndiramiz. Yaxshi bo'ladi dedi. Men umrimda shunchalik umid bag'ishlovchi ajoyib so'zlar eshitganimni eslolmayman. Javob qilmasdan Munisani bag'rimga bosdim. Bola qo'llarimni o'pib, "Onajonam, onaginam" deb yig'lay boshladi. Men shu satrlarni yozib turganimda Munisa mening o'rnimda yotib uxlayapti. Sariq sochlarida o'choq olovining ma'sud shu'lalari titrayapti. Tez-tez, chuqur-chuqur xo'rsinadi. To'lib-to'lib yo'taladi. Yo Rabbi, shu bolani menga berishsa, naqadar baxtiyor bo'lardim. Unda na qorong'u kechalardan, na dahshatli portanalardan va na bechorachilikdan hech bir narsadan qo'rqmas edim. O'z qo'lim bilan popalab o'stiraman, baxtiyor qilaman. Men bir zamonlar boshqa bolalarni orzu qilib yurgan edim. Lekin ularning hammasi bir kun kechqurun birdaniga qalbimda o'lib ketdi. Men endi taqdirimga ko'nikib qoldim. Yana hamma narsani seva boshladim. Komron, bir kun kechqurun qalbimdagi o'sha kichkintoylarni o'ldirgan o'zing bo'lganing holda, bu kecha sendan bir vaqtlardagi darajada nafratlanmayman. Zaynalar, 18 dekabr. 23 trek. Bugun kechasi ham mitcha qoqmay chiqsam kerak. Kasallar singari, baxtlilarga ham kechalar shunday uzun tuyuladi. Ertalab Xadicha xonim bilan qishloq oqsoqolining uyiga bordik. Bechora chol, meni Munisadan xabar eslab kelayotibdi deb o'ylagan ekan. Hali ham topilmadi. Yana bir-ikki yerdan umidim bor deb darhol menga tasalli bera boshladi. Men kechasi bo'lgan voqeani aytib berdim. So'zim oxiriga yaqinlashgan sari yuragim dukuri ortar, ko'z oldim qorayib borardi. Dunyoda hech qilib bo'lmaydigan bir narsa uchun yolvarayotgandek qo'llarimni qovushtirdim. Shu kichkina qizni menga bering, o'zimga qiz qilib olay, bag'rimda asray. O'zingiz ko'rib turibsiz. U bechora o'gay onasining qo'lida xazon bo'ladi. Oqsoqol ko'zlarini yumdi. Soqolini titkilab o'ylanib turdi. Keyin, "Juda yaxshi qizim. Haqiqatdan ham savob ish qilgan bo'lasan" dedi. "Demak, Munisani menga berasiz?" "Otasi narigi bolalarini zo'rg'a boqolmaydi-yu, bermay nima qiladi? Yo'q desa, qo'liga 5-10 qurush beramiz-da." O'shanda suyunganimdan jinni bo'lib qolmaganimga hayronman. Murodimga shu qadar oson yetarman deb o'ylarmidim. Kechqurundan beri necha soatlab o'yladim. Qiladigan e'tirozlariga javoblar tayyorladim. Yuraklarini yumshatish uchun miyamda ta'sirli so'zlar saraladim. Hech ilojini qila olmasam, onamdan qolgan bir necha javohir marjonlarni berish qaroriga keldim. U narsalarni shu bechora yetimchani qutqazishdan ham yaxshiroq bir yerga sarf qila olarmidim. Lekin bu fidokorliklarimning hech biriga hojat qolmadi. Munisa bir jonli qo'g'irchoqdek qo'llarimga tutqazilmoqda edi. Men boshqalar singari emasman. Juda sevingan, baxtiyor bo'lgan damlarimda tuyg'ularimni so'z bilan anglata olmayman. Albatta, ro'paramdagi kishining bo'yniga osilishim, uni o'pishim, tortqilashim kerak. Oqsoqol afandi ham o'sha dam xuddi shunday tahlika ostida edi. Lekin tirish qo'lining bir marta o'pilishi bilangina qutulib ketdi. 2 soatdan so'ng oqsoqol Munisaning otasi bilan maktabga kirib keldi. Men u kishini badburush, vahimali, zolim odam deb o'ylab yurardim. Holbuki, kichkinagina,
Kasalmand, yupun bir chol ekan. Menga Istanbullik ekanini, lekin 40 yilchadan beri yurtini ko'rmaganligini aytdi. Chigal tushni aytayotgandek, sari yer, oq saroy haqida chalkash-chulkash qilib gapirdi. Munisani menga berishga rozi edi. Lekin qiziga juda joni achiyotganini sezdim. Bolaning baxtini ochish uchun qo'limdan kelganini ayamasligimni, uni o'z bolamdan afzal ko'rib tarbiyalashimni, har doim o'ziga ko'rsatib turishligimni va'da etdim. Zaynalar qishlog'ining kambag'al, qorong'i maktabi shu vaqtgacha bunday bir bayramni, bunday bir shod xurramlikni ko'rmagandir. Munisa ikkalamiz quvonchimizdan uylarga, dahlizlarga sig'masdik. Bunga aminman. Qahqahalarimiz bo'g'otlarda mudrab yotgan qushlarni uyg'otib yuboradigan darajada shiftlarga urilib jaranglardi. Munisa bir necha soat ichida kichkina, nozikkina xonimga aylandi. Qizil chitdan ko'ylagim bor edi. Uni kiymay qo'ygan edim. O'shani biroz toraytirib, kaltaroq qilib qizchamga ajoyib kostyum qilib berdim. Munisa shu kiyimda bir xoplam suvdek, og'ziga solish bilan erib ketadigan shokolad konfetdek bo'lib qoldi. Qor bir kun avvalgi shaxtadan bir muncha qaytgan bo'lsa ham, hamon yog'ib turar edi. Qorong'i tushmasdan avval bolani qo'lidan yetaklab boqqa olib chiqdim. Xadicha xonim Zayna otaning chiroqlarini yoqani ketguncha birga-birga yurdik, o'ynashdik, quvlashdik, mozor toshlari orasida qor otishdik. Qonoqligimiz qari kampirning ham shodon yuziga kulgi chiqardi. Qani, ichkariga kiringlar endi. Sovqotib kasal bo'lib qolasizlar, deyar. Shirin-shirin kulardi. Sovqotish. Odamning ichida quyoshlar chaqnar ekan-ku, yana u sovqotarmishmi? Bu oqshom osmon menga shoxlarini g'arbdan sharqqa qadar cho'zib yuborgan daraxtga o'xshab ko'rindi. U sekin-sekin tebranganda ustimizga oq gullarini to'kkan kattakon jasmin butasiga o'xshardi. Zaynalar, 30-dekabr. Munisa bilan shu qadar apoq-chapoq bo'lib ketdikki, bu kichkina qiz darslardan o'tgan hamma vaqtimni olardi. Nimaniki bilsam, unga o'rgatgim keladi. Har kuni 2 soat fransuz tili o'qitaman. Qishloqdagilar bilib qolishsa, bizni toshbo'ron qilishmasin deb eshiklarni, derazalarni mahkam berkitaman-da, o'yinga tushishni ham o'rgataman. Ba'zan o'zimga kulgim qistaydi. Choliqisha, Munisani hamma narsaga o'rgataman deb, tag'in Hoji Xalfaning o'g'li Miratga o'xshatib qo'ymagin deyman. Bu kambag'al qishloq qizi hademay aslzodaga o'xshab qoldi. Har bir harakatidan, har bir so'zidan malohat bo'yi kelib turadi. Avvallari bunga hayron qolardim. Endi esa sababiga tushuna boshladim. Munisaning onasi odamlar aytgandek to'pori xotin emas ko'rinadi. Qizaloq mendan nihoyatda minnatdor. Ba'zan hech nimadan hech nima yo'q, yonimga keladi-da, qo'llarimni ushlab betlariga, lablariga surta boshlaydi. Ana shunda men ham uning qo'lchasini hovuchlarimga olib, mitta barmoqchalarini bitta-bitta o'paman. Bechora qiz meni qanotiga olib yaxshilik qildi deb o'ylaydi. Holbuki, mening qanotimga kirish bilan chinakam yaxshilikni uning o'zi qildi. Qizginamning qaqajonligi, odamning esiga kelmagan g'alati gaplari kishini hayron qoldiradi. Birga tura boshlaganimizning 2-chi kuni. Munisa, xohlasang meni oyi deyaver, yaxshiroq bo'ladi degan edim. Shirimgina kulimsirab betimga qaradi-da. Voy, bo'larmidi opajon dedi. Nega bo'lmasin? Qali kichkinasiz-ku opajon. Sizni oyi deb bo'ladimi? Bu so'zi nafsoniyatimga tegdi. Barmog'im bilan popsa qilib. Ha, shayton. Nimaga kichkina bo'lar ekanman? 20 yoshga kirdim-a? Kap-katta xotinman dedim. Munisa tilining uchini tishlari orasida siqib turib, menga qarar. Hech nima demay, nuqul kular edi. Yolg'onmi? Kap-katta xotinman dedim yana. U katta odamlardek lablarini burdi.
Mendan uncha katta emassiz-ku, opajon. Juda borsa 14, 15 ga kirgandirsiz. O'zimni tuta olmay kulib yubordim. Munisa uyalib, tortinib turib. Siz kelinchak bo'lganingizda, che opajon, sochimga zar iplar taqaman, dedi. Xuddi sizga o'xshagan bir chiroyli. Qo'lim bilan bolaning og'zini yopdim. Yana shunaqa gaplarni aytsang, tilingni uzib olaman, dedim. Kichkinam yasan tusanma. Noz qarashmani yaxshi ko'radi. Men o'ziga aro beradigan qizlarni hech yoqtirmas edim. Mana endi, Munisaning oynak oldida o'ziga aro berishiga, oynakdagi aksini yoqtirib, kulimsirashiga xushim ketib qarab qolaman. Hatto bir kuni kechasi qo'lida kuygan gugurt cho'pini ham topib oldim. Qizi tushmagur yashirincha qoshlarini qoraytirib olmoqchi bo'lgan ekan. Qiziq, kimdan o'rgandi ekan? Bilmayman. Hozirgisi-ku go'rgaya, bir necha yildan keyin bo'yga yetsa, bironta yigitni yaxshi ko'rib, tegib ketsa nima bo'ladi? Shu yog'i esimga tushsa, hamma onalarday hayajonlanaman, ham quvonaman. Munisa kecha qizarib, bo'zarib turib, mendan bir narsani iltimos qildi. Sochimni o'zingizning sochingizga o'xshatib tarab qo'ysangiz, dedi. Xudodan birdan bir tilagan narsam Munisa bilan xuddi qo'g'irchoq o'ynayotgandek o'ynash edi. Qizginamni tizzalarim orasiga oldim. Sochlarini yoydim. Keyin xohlaganidek qilib o'rib qo'ydim. Munisa tokchadagi kichkina oynakni olib, opajon, keling, ikkalamiz yonma-yon turib oynakka qaraylik, dedi. Suratga tushayotgan opa-singillarday, boshlarimizni bir-biriga suyadik. Oynak ichida kulishar, bir-birimizga til ko'rsatar edik. Munisa lojivard ko'zlari, oppoq tani, nozik, shirin yuzchasi bilan malak kabi go'zal edi. Lekin u xursand bo'lmadi. Burnimni, lablarimni ushlab, attang, opajon, sizga o'xshamas ekanman-da, dedi. Sen yaxshiroqsan-ku, bolam. Nimam yaxshi, opajon? Men sizdaqa chiroyli emasman. U boshini yana ham ko'proq yaqinlashtirar. Bo'ynimning tagidan o'tkazib olgan qo'lchasi bilan betimni silar edi. Opajon, siz barqutga o'xshaysiz. Yuzingizga qaragan kishi o'zini oynakka solganday ko'ra oladi, dedi. Bu qaqajon qizning so'zlaridan kulib, bir minutgina ilgari zo'r diqqat bilan o'zim o'rib qo'ygan sochlarini to'zg'itib yubordim. Yashirib nima qilaman? Axir daftarimni o'zimdan boshqa hech kim o'qimaydi-ku. Men o'zimni xayol qilgan darajadagidan ham chiroyliroq deb o'ylay boshladim. Farida, sen o'zingni bilmaysan. Senda hech kimga o'xshamagan boshqa narsalar bor, deganlarga haq bergim keladi. Nima to'g'risida gapirayotgan edim? Ha, kichkinam to'g'risida. Uni ez xushlik qilib tarbiyalagunimcha, u meni o'zi singari noz qarashmalik qilib qo'yadigandek ko'rinadi. Zaynalar, 29-yanvar. Daftarimga bir oydan beri qo'l urganim yo'q. Har holda, xotira yozishdan ham foydaliroq ishlarim bo'ldi. Endan keyin baxtli kunlarning nimasini ham yozarding. Bir oydan beri chuqur ko'ngil rohati ichida yashadim. Lekin afsuski, bu hol uzoq bormadi. 2 kun avval bu yerdan o'tgan pochta aravasi menga 4 ta xat tashlab ketibdi. Konvertlarga ko'zim tushar-tushmas ichim yonib ketdi. Kimlardan kelganini, ichlarida nimalar yozilganini bilmasam ham. Oh, koshki edi. Qo'limga yetib kelmay, yo'lda yo'qolgan bo'lsa, dedim. Dastlabki taxminimda yanglishmagan edim. Konvert ustidagi yozuvni tanirdim. Xatlar undan kelgan edi. Konvertlar meni topib kelguncha qo'ldan qo'lga o'tibdi. Usti ko'k, qizil yozuvlar, muhrlar bilan to'libdi. Qo'l tegizishga yuragim dov urmay, bittasining ustidagi adresni o'qidim. B shahar markaziy rushtiyasi muallimalaridan Farida xonim afandiga deyilgan edi. Konvertlarni g'ijimlab, o'choq yonidagi etajerkaga irg'itdim. Deraza yoniga keldim.
boshimni uning oynagiga qo'yib, uzoq-uzoqlarga tikilib, o'yga toldim. Munisa meni ko'rib tashvishga tushdi. "Opajon, bir yeringiz og'riyaptimi? Rangingiz oqarib ketdi," dedi. O'zimni bosishga tirishib, kulimsiradim. "Hech nima bo'lgani yo'q, bolam. Picha boshim og'riyapti, xolos. Ikkalamiz biroz boqqa chiqib aylansak tuzaladi." Kechasi ko'zlarimni qorong'ilikka tikib, uzoq vaqtlargacha mijja qoqmay yotdim. Chuqur bir taraddud ichida yonardim. "Yusuf zolim, bu maktublarida kim biladi? Menga nimalar degan? Nimalarga jasorat qilgan ekan?" Bir necha bor chiroqni yoqib, xatlarni o'qimoqchi bo'ldim. Lekin o'zimni bosdim. Bu xatlarni o'qish ayb. Men uchun bir tushkunlik edi. Oradan 2 kun o'tdi. Maktublar hamon o'sha yerda yotar. Uy havosini zaharlagandek meni azoblar edi. G'amgan, ezgin holatim Munisaga ham yuqdi. Bechora qiz meni dardga solgan nima ekanini bilar. Etajerkadagi konvertlarga nafrat bilan qarab-qarab qo'yar edi. Shu bugun kechqurun ham yana deraza yonida o'yga tolib turgan edim. Munisa tortinib yonimga keldi. Keyin yuragi betlamaygina: "Opajonim, men bir nima qilib qo'ydim. Bilmayman, jahlingiz chiqarmikan?" dedi. Men chort o'girildim. Ko'zlarim ixtiyorsiz etajerkaga yugurdi. Xatlar joyida yo'q edi. Yuragim alamdan g'ujanak bo'ldi. Chiday olmay, "Xatlar qani?" deb so'radim. Munisa boshini egdi. "Yoqib yubordim, opajon. Nima qilayin? Sizni juda ezib yuborishdi." Men bo'g'iq bir tovush bilan, "Nima qilib qo'yding, Munisa?" deb qichqirdim. Bola mening qattiq jahlim chiqishini, yelkasidan ushlab silkita boshlashimni kutib titrardi. Boshimni qo'llarimga tirab, sekin-sekin yig'lay boshladim. "Opajonam, yig'lamang. Xatlaringizni yoqqanim yo'q. Sizga jo'rtaga shunday dedim. Bunchalik kuyib yonmasangiz, keyin yoqib yuborardim. Mana." Kichkina qo'li bilan boshimni silar, ikkinchisi bilan xatlarni qo'limga ushlatishga harakat qilardi. "O'g'il opajonim, bular yaxshi ko'rgan kishingdan kelganga o'xshaydi," dedi. Men seskanib tushdim. "Tirmizak, bu qanday gap?" deb qichqirdim. "Qaydam opajon, yaxshi ko'rgan kishingizdan kelmasa shuncha yig'larmidingiz?" Ko'p narsa biladigan bu qaqajonning so'zlaridan uyaldim. Ko'z yoshlarimdan uyaldim. Endi bu ahvolga xotima berish kerak edi. Men qaror qildim. "Kichkina, koshki shu so'zlarni aytmagan bo'lsang. Madomiki, aytishga aytding. Endi men senga isbot qilib berayin. Xatlar men yaxshi ko'rgan odamdan kelgan emas. Kel, ikkovimiz birga yoqib tashlaymiz." Uy ichi qorong'i edi. Faqat o'choqda bir o'tin chalasi goh yonib, goh o'chardi. Xatlardan birini o'tga tashladim. Konvert g'ujanak bo'lib yona boshladi. Yonib bo'lgandan keyin ikkinchisini, so'ngra uchinchisini tashladim. Munisa anglashilmas bir hayajon bilan bag'rimga suqilar. Maktublar birin-ketin yonarkan, qarshimizda jon berayotgan bir odam bordek hayajon ichida sukut qilib turdik. Navbat 4-chi xatga kelganda ichimda chidab bo'lmaydigan bir pushaymonlik o'ti yondi. Lekin uchtasi yonib ketgandan keyin bunisini olib qololmas edim. Qalbimning bir parchasini uzib olayotgandek bir istirob bilan unisini ham o'tga irg'itdim. So'nggi maktub avvalgilaridek birdan tutab ketmadi. Bir chekkasidan nozikkina tutun chiqarib, keyin sekin-sekin yona boshladi. Oxirida konvertning qovjirab ochilganini,
mayda yozuvlar bilan to'liq bir qog'ozning sekin-sekin yona boshlaganini ko'rdim. Bu azobga chiday olmay, qiynalar edim. Munisa ko'nglimdan o'tayotgan narsalarni bilgandek, egilib qo'lini o'tga suqdi-da, maktubning bir parchasini qutqazib qoldi. Bu parchani bolani uxlatgandan keyingina qo'limga oldim. Unda shu satrlar omon qolgan edi. Kecha ertalab onam yuzimga qaradi-yu, yig'lab yubordi. Nima bo'ldi, oyi? Nega yig'laysiz? Deb so'radim. Oldin gapirgisi kelmadi. Hech bir tush ko'ribman deb qo'ya qoldi. Keyin men qo'ymadim. Yalindim, yolvordim. Oxiri so'zlashga majbur qildim. Sekin-sekin yig'lab turib, shularni aytdi. Bugun Farida tushimga kiribdi. Men qorong'i yerlarda izlab yurgan emishman. Ro'para kelgan odamlardan Farida shu yerdami? Xudo xayringizni bersin deb so'rarmishman. Yuzi yopiq bir xotin meni qo'limdan ushlab, takiyaga o'xshagan ola qorong'i bir yerga boshlab kirarmish-da. Farida shu yerda. Difterit kasalidan o'ldi deyarmish. Qarasam, bechora bolam ko'zlari yumuq yotibdi. Hali rangining qoni ham ketmabdi. Men achchiq-achchiq yig'lab uyg'onib ketdim. O'lik ko'rgan tirik ko'radi dedilar. Shunday emasmi o'g'lim? Yaqinda Faridani ko'raman. A, Kamron. Oyimning so'zlarini senga aynan yozdim. Mayli, meni bir yoqqa qo'yib tur. Lekin onang o'rnidagi mana shu keksa xotinni ha deb yig'lata berish to'g'rimi? Xolayimning tushlari o'shandan beri mening ham tushim bo'lib qoldi. Qachon ko'zlarimni yummayin, har vaqt seni uzoq bir yurtning qorong'i hujrasida, ko'zlaring yumuq, qora sochlaring, guldek yuzing. Maktub parchasi shu yerda tugar. Menga faqat xolamning motaminigina bildirardi. Komron, ko'rib turibsanki, bizni hamma narsa bir-birimizdan ayiradi. Biz endi ikki dushman emasmiz. Balki bir-birini hech vaqt ko'ra olmaydigan ikki begonamiz. Zaynalar, 5 fevral. 24 trek. Kecha kechasi botqoqlikdan o'q ovozi eshitildi. Men qo'rqib ketdim. Munisa esa parvo qilmadi. Bo'lib turadi. Jandarmlar qaroqchilarni quvib yurishibdi dedi. Otishma qisqa pauzalar bilan 10 minutcha davom etgandan keyin to'xtadi. Voqeani erta bilan bildik. Munisaning taxmini to'g'ri chiqdi. Pochtani talagan bir necha darbadar bilan jandarm orasida jang bo'libdi. Jandarmlardan biri o'lib, ikkinchisini og'ir yaralangan holda Zaynalarga keltirishdi. U hozir musofirxonada yotgan emish. Tushpallasida kichik vaqti xallaslab maktabga yugurib keldi-da, qo'limdan ushlab. Qiz xo'jonim, tez zoringni. Chodrangni demoqchi bo'lsa kerak. Yopin, yur tezroq. Seni musofirxonaga chaqirishyapti, dedi. Kim chaqiryapti? Doktor chaqiryapti. Otam aytdi. Darhol chodramni yopindim. Oldinda vaqti. Orqada men musofirxonaga tezlab ketdik. Musofirxona ikkita kichkina bo'lmadan va zinapoyali xarob dahlizdan iborat ko'rimsiz bostirma ekan. Tunda qorbo'ronga yo kasalga uchragan yo'lovchilar kechalari shu yerga kelib tunashar ekan. Goh mahallar shunday odamlarni ovqat bilan ham yo'qlab turishar ekan. Eshik oldida bir chiroyli ot yer tepinib turar edi. Burunlaridan bug' yopirilib chiqardi. Men uning tumshug'ini silab ichkariga kirdim. Hovli qorong'i bo'lgani uchun chiroq yoqib qo'yishibdi. Oyog'iga katakon etik, egniga qalin shinel kiyib olgan bir semiz harbiy doktor zinapog'onasiga o'tirib olib, bir nimalar yozar. Qorong'ida yuzi uncha yaxshi ko'rinmagan bir necha kishi bilan ora-sira gaplashib qo'yardi. Doktorning yuzini yondan ko'rdim. Oppoq, qalin mo'ylovlari, baroq qoshlari, jonli va yoqimli yuzi bor edi. Lekin u odamlarga dag'al, hatto uyat so'zlar bilan gapirardi. Yo Rabbi, shu qadar yomon so'zlar aytardiki,
o'girilib qaytib ketgim ham keldi. Doktor mutlaqo yana bir xunuk so'z aytmoqchi bo'lganligini bildirib turgan dag'al bir qahqaha bilan kulib boshini ko'targan edi, meni ko'rib qoldi. Kulgisi birdan to'xtadi. Keyingi naparmon ketilli ko'kragi bilan bitta qora soqolli kishiga o'girilib qichqirdi. "Hoy kapitan, jahling chiqmasin. Lekin senga ayiq polvon deb ot qo'yganlarning haqqi bor. Oramizda xotin kishi bor ekan, men bilmay sening kasring bilan og'zimni rosa chakki qilibman." U shu so'zini aytgandan keyin men tomonga qaradi. "Singlim, kechiring meni. Kelganingizni ko'rmabman. Yuqoriga chiqing." "Yo'q, picha shoshmang. Men tushib olay." Zinapoya joni chiqib zo'rg'a turibdi. Ikkovimizni birdan ko'tara olmas. "Qani, chiqing endi. Men tushdim." Pog'onalardan birdaniga ikkita sakrab yuqori chiqdim. Qari doktorning kapitan degan odamini tahqir qilayotganligi hamon quloqimga eshitilib turdi. "Kapitanim, bu muallima Istanbullik. Qanday bilganimga hayrondirsan? Ha, kapitanim. Sen koinotda bo'ladigan har bir hodisaga qo'ydek anqayib qaraysan. Men uni zinnadan chiqishidan bilib oldim. Ko'rdingmi? Xuddi kaklikday irg'ishlab chiqdi. Endi xohlasang, yoshini ham aytib beraman. Nima desang de. Lekin bu xotinchaning yoshi 40 dan oshgan emas." Bu xil gaplar qanchadan beri meni sog'intirib kelardi. O'zimcha kuldim. "Mana shu yerda yanglishdingiz, doktor afandim," deb qo'ydim. 5 minutdan so'ng qari doktor og'ir etiklari bilan zinapoyani g'ichirlatib yuqori chiqdi. Keyin yuzimga qaramasdan gapira boshladi. "Afandim, voqea ma'lum. Bir yaradorimiz bor. Uncha og'ir emas. Faqat qarab turish kerak. Men birozdan keyin ketaman. Qilinadigan ish uncha mushkul emas. Lekin yaradorning qoni buzilib qolishidan qo'rqaman. Bu yerdagi odamlar doktorlarga uncha ishonishmaydi. Paytini topishib, darrov tabiblarga, baxshilarga qaratishadi. Yaralarga bo'lmag'ur zararli narsalar yopishtirishdan ham toyishmaydi. Siz maktab ko'rgan ilmli ayolsiz. Qilinadigan ishlarni o'zim aytib beraman. Kasal o'rnidan turib ketmaguncha qarab turasiz. Lekin bunga dosh berarmikansiz, yo'qmikan?" "Bo'ladi, doktor bey. Mening asablarim mahkam. Hech narsadan qo'rqmayman, afandim." Doktor menga ajablanib qaradi. "Qani, yuzingni och, ko'rayin," dedi. Bu takallusiz so'zlarda g'alati bir samimiyat bor edi. Men hech tortinmasdan yuzimni ochdim. Hatto biroz kulib ham qo'ydim. Qari doktor qo'llarini yozdi. Sodda yuzida g'alati hayronlik ko'rindi. Keyin qahqaha urib, "Sen bu yerlarda nima izlab yuribsan?" dedi. Bu gal men shoshib qoldim. Ajabo, bu odam meni tanirmidi? Shunga qaramay, men ham hazil qilishdan qo'rqmadim. Doktorning odamda shu qadar ishonch, shu qadar yaqinlik hissi uyg'otadigan issiq chehrasi bor ediki, "Meni taniyman deb turib olmassiz," degan fikrdaman, doktor bey. "Shaxsingni emas, xilingni taniyman, qizim, xilingni. Afsuski, yer yuzida juda kamayib borayotgan xilingni. Fili Mahmudlarga o'xshabmi, afandim?" "Fili Mahmud, mamont." 5 oydan beri ichimda zo'rg'a bosib kelayotgan sho'xliklarim yana bosh ko'tardi. Aleksey opa har doim meni erkalatib bo'lmaydi deyardi. Chunki darhol sho'xlik qilishga, so'zlarini buzishga, yosh bola qiliqlarini qilishga tutinaman. Har holda doktor menda nihoyatda odobli, pok odam taassurotini qoldirdi. U yana boyagidek gurillagan qahqaha bilan, "Hozirgi fillarning yo'g'on so'loqmon bobolariga sira ham o'xshamagan nozik, kichkina, xushchaqchaq maxluqi. Qari bo'lsam ham bu sifatlaringa go'zal sifatini ham qo'shib qo'yishim mumkin. Qani aytchi, go'zal asilzoda, bu yerlarga qayerdan kelib qolding?" Uyest harbiy doktorining dag'al so'zlaridan, guldiragan qahqahalaridan sezilar sezilmas bir hasrat borligini payqay boshladim.
Men o'zimni og'ir tutishga tirishib. Men muallimaman, doktor bey. Xizmat qilish niyatim bor edi. Shu yerga yuborishdi. Men joy tanlamayman. Qayerga yuborishsa ham ishlay beraman dedim. Men shu so'zlarni aytib turganimda doktor yuzimga tikilib qoldi. Demak, sen bu yerga xizmat qilish uchun kelding. Ma'rifat uchun. Qishloq bolalarga xizmat qilish uchun. Shundaymi? Ha. Maqsadim shu. Shu yoshda, shu chehra, shu qiyofada ya. Yo'q. Menga to'g'risini ayt. Ko'zlarimga bir qaraguncha, ha, shunday. Sen meni ishona qoldi deb o'ylaysanmi? Doktorning salqi yonoqlari ichiga yashiringan va shirin-shirin kulimsirab turgan oq kipriklik ko'zlari xuddi ko'nglimning ichini ko'rib turgandek edi. Unday emas, qizim. Asl sabab boshqa yerda. Hatto tirikchilik dardi ham emas. Sen yashirishga tirishgan sayin men yaxshiroq ko'ryapman. O'zingning kimligingni, oilangni, xonadoningni, shunga o'xshash narsalarni so'rasam aytmaysan. Shundaymi? Ko'rdingmi? Qanday bilib olyapman? Bu yerda bir sir bor. Lekin men qovlashtirib o'tirmayman. Kichik bir ishora bo'lsa bas. Ikkovimiz ham jim bo'lib qoldik. Qari doktor biroz o'ylab turgandan so'ng, senga kichkinagina xizmat qilsam ijozat berasanmi deb so'radi. Seni boshqa yaxshiroq yerga ko'chirsam xohlarmi deng. Ma'rif ministrligida bittekta tanishlarim bor. Yo'q. Rahmat, doktor bey. Ishlab turgan yerimdan xursandman. Doktor yana kulimsirab yelkalarini uchirdi. Keyin hazillashayotgandek qilib, juda soz. Juda soz. Lekin shuni bilib qo'yginki, fidokorlik sen o'ylagancha hazil gap emas. Bir kun emas, bir kun joning siqilsa, menga 2 enlik xat yoz. Adresimni tashlab ketaman. Bu bir odamgarchilik. Tashakkur, afandim. Bu masala bitdi. Endi ishimizga o'taylik. Qiladigan ishlaringni tushuntirib beray. Qari doktor nariga xonaning eshigini ochdi. Bir qiyshiq karavat ustida gavdasi, yuzi askar plashi bilan yopib qo'yilgan yarador yotar edi. Doktor, qalaysan mulla, biroz tuzik bo'ldingmi deb so'radi. Yarador kishi qo'li bilan plashini ko'tarib yotgan yerdan turmoqchi bo'ldi. Qimirlama, yot. Nima? Biron yering og'riyaptimi? Yo'q, ko'p rahmat. Faqat bet suyagim biroz do'qillayapti. Doktor yana kuldi. Eh, mening aziz ayiqlarim. Tizzasining qopqog'ini bet suyagi deydi-ya. Qornini tovonida deb o'ylaydi bu. Payti kelganda odamlarning ko'zini shamg'alat qilishdan toyishmaydi. Tuzalib ketadi, mulla. Hech narsa bo'lmaydi. Xudoga shukr qil. O'q xiyol chapdan o'tganda sho'ring qurirdi. Nima? Bir hafta o'tar o'tmas o'rningdan turib yurib ketmoqchimisan? Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Mana shu yerda joningning rohatini ko'zlab yotatir. Ha, bu qizcha nima desa shuni qilasan. Gapini qaytarmaysan. Uqdingmi? Sening doktoring shu. Yaringni shuning o'zi bog'laydi. Mabodo u edi, bu edi deb gap qaytarganingni eshitsam, ha, o'zingdan qoyin. Xudo haqqi, o'zim kelib oyog'ingni to'g'ram-to'g'ram qilib kesib tashlayman. Doktor yaradorning bintini yecha boshladi. Yaraga tegib ketganda u sekinroq ay deb qichqirib yubordi. Ovozingni o'chir. Hayfey senday erkakka. Shobday mo'yloving, uzun soqoling bilan mushtumdek qizcha oldida voyvoylashga uyalmaysanmi? Bu yara emas, o'yinchoq. Shunday kasal boquvchiga topshirishlarini bilsam, hatto men ham bir yerimni g'iq demay kestirar edim. Bir soatdan so'ng sersoqol kapitan bilan doktor jo'nab ketdi. Dunyoda bundan ham ajoyibroq tasodif bo'lishi mumkinmi? Men umrim bino bo'lib, bir ko'rgan odamimning menda shu qadar chuqur taassurotlar qoldirganligini hech eslay olmayman.
Zaynalar 24 fevral. Bu yil yozni barvaqt keladi deyishadi. Bir haftadan beri havolar ochiq. Kunduzlari quyosh charaqlaydi. Tepalarda qor bo'lmasa, odam o'zini may oyi pallalarida deb his etadi. Bugun juma. Tushki ovqatdan so'ng xonamda o'tirib, suv bo'yoqda Munisaning suratini solish bilan mashg'ul edim. Birdan eshik taqilladi. Xatija xonim rumoli bo'yniga tushgan, qo'l oyoqlari titragan holda kirib keldi. Uni hech mahal bunday sarosimali va hayajonli ko'rmagan edim. Voy xo'jonim, maktabga ikkita afandi keldi. Biri ma'orif mudiri emish. Tekshirgani kelibdi. Tez tush. Ular bilan gaplashishga tobim yo'q. Shosha-pisha chodiramni yopina turib, o'zimcha kular edim. Kabinetida o'tirib, qo'l oyog'ini qimirlatishga ham erinadigan bu tambanlar shohi shuncha yerga zahmat chekib kelsa-yu, bunga ishonib bo'ladimi? Pastda sinf eshigi yonida biri nihoyatda novcha, unisi g'oyat pakana ikki kishiga duch keldim. Men ko'zlarim bilan uni qidira boshlaganimda, pakana kishi men tomonga to'g'ri yurib keldi. Qorong'ilikda men uncha yaxshi ko'ra olmagan yuzida yakka ko'zoynak porlar edi. Muallima xonimmisiz? Hurmatimni arz etaman. Men ma'orif mudiri Rashid Nozimman. Bu qanday qorong'i yer? Bu yer maktab emas, og'il-ku. Sinfning eshigini ocha turib, ichi biroz yorug' afandim dedim. Mudirning mitta gardasiga sira ham yarashmagan bir alfozda oyoqlarining katta-katta tashlab yuradigan biram g'alati odati bor ekan. U eshikdan bir odim ichkari tashladi-yu, to'xtadi. Keyin nutq so'zlamoqchiday qo'lini silkitib. Azizim, bunga qara. Bu qanday razolat? Qanday razolat? Dedi. Maktab deyish uchun mingta guvoh kerak bunga. Shu holda qanday taraqqiyparvar bo'lasan? Yo hammasi, yo hech birisi deganimning naqadar o'rinli ekaniga tan berarsan deyman. Endi ularni durustroq ko'ra boshladim. Mudir dastlab ko'zimga yosh bola, endi yetilib kelayotgan o'smirdek ko'ringan edi. Aslida 50 yoshni urib qo'ygan ko'sa kishi ekan. Nuqul qoshi bilan ko'zini o'ynatar. Aytgan har so'ziga qarab, tirish yuziga alohida-alohida ma'no berardi. Narigisi esa novchadan kelgan, qotma, qoramag'iz, ingichka mo'ylovli kishi edi. O'lguday novchaligidan biroz bukur ham chiqaribdi. Ma'orif mudiri yana menga qaradi. Afandim, o'rtog'imni sizga tanitay. Viloyat jamoat ishlari bo'limining injeneri Mumtozbek. Men indamay qolmaslik uchun shunaqami afandim, juda soz dedim. Ma'orif mudiri sinfning mustahkamligini tekshirmoqchiday, oyoqlarini dupurlatib yurar, partalarni, surat ramkalarini hassasining uchi bilan to'qillatib urib ko'rardi. Azizim, katta rejalarim bor. Hammasini buzib, yangidan quraman. Pokiza binolar solaman. Talab qilgan mablag'larimni berishmasa, ahvollariga voy. Ishni tagidan puxta qildim. Istanbul matbuotini o't ochishga tayyor turgan batareya deyaver. Mendan kichik bir ishora bo'lsa bas, paq-puq. Dahshatli bombardimon boshlanadi. Bildingmi? Yo bu kalla ichidagi dunyo haqiqatga aylanadi, yo men mansabimni tashlab ketaman. Bu chiroyli so'zlarning hammasi men uchun. Bir bechora qishloq o'qituvchisining ko'zlarini qamashtirish uchun aytilayotganiga hech shubha yo'q edi. Mudir yakka ko'zoynagini yana tuzatib, qancha o'quvchingiz bor dedi. 13 ta qiz, 4 ta o'g'il bola afandim. 17 ta bola uchun bitta maktab? G'arib dabdaba. Sen binoni ko'rasanmi, Mumtoz? Mol maydonda ko'rish nima hojat? Ma'orif mudiri g'oyat zo'r rejasi haqida gapirib turganda, injenerning yer ostidan menga razm solayotganini sezdim. Axira meni tushunmasin deb sherigiga nihoyatda buzuq fransuz tilida. Hoy azizim, biron bahona bilan shuning yuzini ochtirsang-chi. Chehrasi yuz pardasi ostida ham o'tda yonib turibdi. Qayerdan kelib qolibdi-ya bu yerga dedi. Ma'orif mudiri menda qoldirgan taassurotiga o'xshamas ekan.
O'rtog'ining bu so'zlaridan tabi tirriq bo'ldi-yu. Fransuzchani undan ham beshbattar buzib, "Iltimos qilaman, azizim, maktabdamiz. Oxir bo'ling," dedi. Mudir iyagining ostida xaltaday osilib turgan terisini rezinkaday cho'zib, bir nimalar o'ylar edi. Birdan menga o'girilib, qarorini e'lon qildi. "Afandim, men bu maktabni yoptiraman." Men hayron bo'lib so'radim. "Nega endi, afandim? Bir nima bo'ldimi?" "Afandim, bunday rasvo joyda bola tarbiya qilib bo'lmaydi. Innan keyin o'quvchilar ham oz. Viloyatdan ketgunimcha qishloqlarning ko'pida arzon, lekin chiroyli, toza, modern, ya'ni yangi tartibdagi maktablar barpo qilish uchun butun kuchimni sarf qilaman, tirishaman. Endi marhamat qilib mening savollarimga javob bersangiz." Bonjurining cho'ntagidan chiroyli qo'yin daftar oldi. Oldi qisqa, orqasida uzun yirmoch etakli, smokingga o'xshagan erkak pidjagi. Maktabga oid ba'zi ma'lumotlarni yozib bo'lgandan so'ng, "Sizga kelsak, afandim," dedi. "Sizni boshqa biroz munosib o'ringa tayin etarman. Maktabni yopish to'g'risidagi buyruqni olganingizdan keyin B'ga kelarsiz. O'ylashib ko'ramiz. Marhamat, ismingiz?" "Farida." "Afandim, Yevropada yaxshi bir odat bor. Otasining ismini ham qo'shib aytadilar. Unda ism yana ham aniqroq bo'ladi. Siz o'qituvchilar bu yangiliklarni zo'r berib turmushga oshirishlaringiz kerak. Faraz etaylik, siz sinf jurnaliga o'quvchingiz Malohat Ali Xo'ja qizi deb yozasiz. Yo'q, Malohat Ali deb yozavering. Shuning o'zi kifoya. Tushundingizmi, afandim?" "Padaringizning ismi?" "Nizomiddin." "Afandim, sizni Farida Nizomiddin deymiz. Bu narsa sizga dastlab erish tuyulishi mumkin. Lekin ko'nikib ketasiz. Qayerda o'qigansiz?" "Maktabimni aytmadim. Chunki fransuzcha bilishim oshkor bo'lsa, injener boyagi so'zlari uchun balki biroz xijolat tortar. Shuning uchun xususiy tahsil ko'rganman, afandim," dedim. "B'ga kelganingizda menga uchrarsiz. Sizga munosib joy topib qo'yaman. Yur endi, Mumtoz, planimizda yana ikki qishloq bor." Bolalar partasidan biri uzun, ingichka oyoqlarini osiltirib o'tirgan injener yana o'sha chiroyli fransuzchasida ming'illadi. "Bu juda ajoyib narsa. Meni tashlab ketaver. Bir balo qilib bo'lsa ham yuzini ochtirib ko'raman." Ma'rif mudiri yana bezovta bo'ldi. Menda shubha tug'dirmaslik uchun gapni chalg'itib turkcha gapirdi. "Vaqtimiz bor. Raportingizni keyin yozarsiz. Qani, ketdik," deb o'rnidan qo'zg'aldi. Injener ko'cha eshigi oldida to'xtab, binoning tomini, derazalarini tekshirayotgan kishidek qarar, yoriqqa chiqishimni kutar edi. O'jarligim tutib orqamni o'girdim-da, o'zimni bir nimalar bilan mashg'uldek qilib oldim. Boyaqish bog'chadan o'tib ketayotganda ham bir ikki marta boshini o'girib qaradi. Ko'cha eshigidan chiqqandan keyin esa taxta devor sarhatidan mo'ralar, nigoho oyoqlarining uchida turib ichkariga ko'z yugurtirar edi. 25-trek. Voqea bir zumda qishloqqa yoyildi. Juma kuni bo'lishiga qaramay, bolalar, ularning onalari maktabga chopib kelar, maktabning yopilishidan g'am chekishardi. Men bolalarni maktabga o'xshash o'zimga ham qarshi, yo'q-u begona, hissiz deb hisoblab yurardim. Endi ular qo'limni yig'lab o'pishar. Bu esa menga qattiq ta'sir qilardi. Xatija xonim boshiga kattakon bir jaketni yopib olib, uyiga kirib ketdi. Men ham yomon ahvolga tushib qoldim. Haq gapni aytganda, bu baxtsizlik tog'i u bechoraning boshiga ag'darilgan edi. Kechqurun oqsoqolning xotini bilan Doya xola yana maktabga kelishdi. Ikkovi ham xafa edi. Doya xola menga ma'noli-ma'noli qarab uh tortar. "Mening boshqa tilagim ham bor edi. Lekin Haq taolo yordam qilmadi," deyar edi. Bu qayg'uga men ham yasama bir qayg'u bilan javob qilishim kerak edi. Ko'zlarimni yerga tikib turib,
Najora, doya xola, nasib bo'lmadi dedim. Xullasi, u yakka ko'zoynaklik mitta afandi bir so'z bilan Zaynilar qishlog'ini ostin ustun qilib ketdi. Qishloqlarning dudi osmonga chiqdi. Yer yuzida Zaynilardan ham rasvoroq qishloq borligini xayolga keltirish mumkin emasligini bilganim holda, bu qayg'u menga ta'sir qila boshladi. Faqat bulardan Munisagina mustasno edi. U yaramas suyunchi ichiga sig'may uchar. Qachon ketamiz opajon? 2 kundan keyin ketamizmi? Deb qushday talpinardi. Zaynilar, 3 mart. Ertaga yo'lga chiqamiz. Munisa dastlabki kunlarda juda suyunayotgandek edi. Lekin kechadan beri unda allaqanday mayuslik ko'ra boshladi. Goho ko'zlarini uzoq-uzoqlarga tikib olib o'ylar. So'ragan narsalarimga parishon xotirlik bilan javob berar edi. Munisa, men bilan ketgan kelmasa, mayli, tashlab ketay, degan edim. U apil-tapil, xudo ko'rsatmasin opajonim, o'zimni quduqqa tashlayman-a, dedi. Aka-ukalaringdan ajralishingga xafa emasmisan? Xafa emasman, opajonim. Bo'lmasa, otangni ko'rgan kelayotgandir-da. Otamga achinaman. Lekin unchalik yaxshi ko'rmayman uni, opajon. Juda soz. Unday bo'lsa, darding nimada? Ko'zlarini yerga tikib olib, indamay o'tiradi. Qattiqroq talab qilsam, bo'ynimga osilib olib, yolg'ondakam kula boshlaydi. Lekin men bu soxta xushchaqchaqlikka ishonmayman. Munisaning haqiqiy suyunchini bilmaymanmi? Men uning tiniq ko'zlarida hamma vaqt bir qayg'u, mung borligini ko'rib yurardim. Aytgin deb har qancha qistasam ham, harakatlarim behuda ketardi. Bugun yuz bergan bir hodisa bu qizchaning qalbida yashirinib yotgan dardni menga ayon qilib qo'ydi. Kechqurun Munisa anchagacha yo'q bo'lib ketdi. Holbuki o'sha dam o'ziga muhtojligimni bilardi. Yo'l taraddudi uchun menga qarashishi kerak edi. Bir necha marta chaqirdim. Javob bo'lmadi. Albatta bog'chada bo'lsa kerak edi. Derazani ochib, "Munisa, Munisa!" deb chaqirdim. Ingichka tovushi bilan uzoqdan Zaynot ota sag'anasi yonidan, "Afandim, hozir boraman!" deb javob berdi. Oldimga kelganda, u yerda yolg'iz nima qilib yurganligini so'radim. Javobida shoshar. Bema'ni bahonalar bilan meni aldashga tirishar edi. Yuziga diqqat qilib qaradim. Ko'zlari qip-qizil. Xiyol so'liqqan betlarida yangi qurigan ko'z yoshlarining izlari bor. Birdan vahim bosdi meni. U yerda nima qilganini, nega yig'laganini aytirish uchun qattiq qistovga oldim. Bilakchalari qo'llarimda. Yuzini yashirish uchun boshini solintirgan. Lablarida yengil bir titroq bilan sukut qilib turardi. Men uni har nima qilib bo'lsa ham gapirtirishga qaror qilgan edim. Agar haqiqatni mendan yashiradigan bo'lsa, uni bu yerga tashlab ketishimni aytdim. Ana shundan keyin chiday olmadi. Katta bir gunohni bo'yniga olayotgandek, boshini solintirib, uyala-uyala gapira boshladi. Oyim meni ko'rgani kelibdi. Ketishimni eshitibdi-da. Achig'ing kelmasin, opajon. Bu kattakon gunohni aytib turganda, butun vujudi titrar, ko'zlari yoshga to'lib borar edi. Tushundim. Kichik, mitti ko'nglining alamini mendan umid etishi mumkin bo'lgan darajadan ortiqroq tushundim. Yuziga tushgan sochlarini tuzatdim. Yonoqlarini sekin-sekin silab turib, yumshoq, bosiq tovush bilan, buning uchun nega qo'rqasan? Nega yig'laysan? Oying-ku, albatta ko'rasan-da, dedim. Bechora hanuz ishonmas. Qo'rqib sitkan ko'zlarini mendan ololmasdi. Hamma nafrat, la'nat bilan qarg'aydigan u xotinni yaxshi ko'rmaganligiga meni ishontirish uchun bolalarcha sabablar qidirar edi. Lekin oyisini shu qadar yaxshi ko'rar, shu qadar jondan sevardiki, "Bolam, onangni yaxshi ko'rmaydigan bo'lsang, men seni juda yomon ayb qilaman," dedim.
Onani ham yaxshi ko'rmagan bormi? Yugur. Jo, chaqirib kel. Opam seni albatta ko'rishim kerak deyapti degan. Men sag'alaning oldiga boraman. Munisa tizamga yopishib etaklarimni o'pdi. Keyin yugurgancha bog'chaga chiqib ketdi. Bu ishim juda yomon ehtiyotsizlik edi, bilaman. Agar shu xotin bilan gaplashganimni ko'rib qolishsa, yomon gaplar tarqaladi. Balki otimni bu yerda la'nat bilan tilga olishadigan bo'ladi. Mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Sag'ananing pastida daraxt butalari orasida ularni anchagina kutdim. Mushtipar xotin uzoq ketib qolgan ekan. Munisa uni yo'ldan qaytarib kelish uchun qamishzorning orqasiga o'tib ketgan bo'lsa kerak. Nihoyat ko'rinishdi. Ona bolaning yonma-yon kelishi shu qadar g'amgan, shu qadar hazin bir manzara kasb etgandiki, bir-birlaridan tortinayotgandek, uyalayotgandek ayri-ayri yurib kelishar. Botqoqlarga botib qolishayotgandek, jurtdagi sutkashlik qilishardi. Bu xotinga muhabbat, shafqat to'la narsalar aytishga tayyorlangan edim. Lekin, negadir uchrashganimizdan keyin bir-birimizga aytadigan so'z topolmay qoldik. Uzun bo'ylik, nozikdan kelgan bir juvon ekan. Orqasidan yamoq tushgan eski chodira, yuz pardasi o'rnida binafsharang xarir durra. Oyoqlarida tovonlari tushgan, mayishgan, yirtiq yamoq kavush. Birovdan qo'rqayotgandek qaltirayotganini sezib turibman. Iloji boricha vazman, bosiq ko'rinishga tirishib, yuzingizni ochsangiz dedim. Biroz ikkilanib turgandan so'ng yuz pardasini ko'tardi. Nihoyatda tozaligi ochiq, oshkor ko'rinib turardi. Juda borsa 30-35 yoshlarda. Lekin sarg'imtir chehrasi shu qadar xorg'an, tolg'in ko'rinardiki, bunday xotinlarni men juda bo'yalib yurishadi deb o'ylar edim. Holbuki yuzida bo'yoqdan asar yo'q. Menga qattiq ta'sir qilgan narsa uning Munisaga juda ham o'xshashligi edi. Birdan Munisa o'sgan, shu yoshga kelib qolganday tuyulib ketdi. Keyin bolani g'ayri-ixtiyoriy bir harakat bilan yelkalaridan ushlab tizzalarimga tortdim. O'pkam og'ir nafaslar bilan to'lib, ko'zlarimga yosh chiqib borardi. Uddamga olgan vazifam katta, g'oyat katta vazifa edi. Buni faqat men qilishim, Munisani yaxshi, axloqlik ayol etib tarbiyalashim kerak. Umrimning eng katta tasallisi shu bo'ladi. Miyamdan o'tayotgan fikrlarni u ham men bilan birga kechirayotgandek. Xonim afanda, bu kichkina qizchani o'z qo'lingizda voyaga yetkazish baxtini to'liq sizga nasib qilmagan ko'rinadi dedim. Nachora, dunyo shunaqa. Sizga aytadigan gapim shu. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Men Munisani bag'rimga oldim. O'z qizimday tarbiya qilaman. Hech bir narsada kamsitmayman. U birinchi marta so'zlashga jur'at etdi. Bilaman, kichik xonim. Munisa menga aytar edi. Gohida yo'lim tushsa, kelib ko'rib ketib turardim. Xudo sizdan rozi bo'lsin. Bundan chiqdi, Munisani ko'rib turgan ekansiz-da. Mitti qo'lchalari bilan belimni quchoqlab turgan Munisaning yana titray boshlaganini sezdim. Yana bir qilmishi oshkor bo'lgan edi. Demak, onasini yashiriqcha ko'rib yurgan ekan. So'ngra, yana ham qayg'uli tomoni shuki, mendan yashiriqcha ko'rishayotganini onasiga aytib qo'yishdan uyalgan. Bu yerda qolganimizda-yu, bolani hamma vaqt sizga ko'rsatib turar edim, dedim. Afsuski, ertaga B'ga jo'naymiz. U yerdan qayoqqa ketishim hali ma'lum emas. Ko'nglingizni to'xtatavering, xonim afanda. Qizingizga ona bo'laman deb albatta ayta olmayman. Chunki onaning o'rnini hech kim va hech narsa bosa olmaydi. Faqat yaxshigina opa bo'lishga harakat qilaman. Pastlikdagi qamishzorda birovning shitirlab yurganini ko'rdik. U mening o'quvchim Jafar og'aning otasi edi. Botqoqlikda yovvoyi o'rdak ovlab yurardi. Munisaning oyisi birdan besovta bo'ldi. Keta qolay aylanay xonam,
meni siz bilan ko'rishmasin dedi. Bu so'zlar bechora xotinning qalbi na qadar nozik ekanligini ko'rsatardi. Men buni ahvolidan, o'zini tutishidan, yuzidagi ma'nolardan ham fahmlagan edim. Dastlabki taxminim to'g'ri chiqdi. Munisa qalbining ham yuzi kabi chiroyliligi va kiborligini baxtsiz onasidan olgan ekan. Boyaqish xotinning gap so'zga qolishimdan bezovta bo'lishi menda chuqur taassurot qoldirdi. Unda yaxshi hislar qoldirmasdan ajralmas edim. G'ibatlarga parvo qilmasligimni ko'rsatish uchun. Nega buncha shoshasiz? Yana pichatiring axir dedim. Bechora xotin samimiy minnatdorchilik bilan qo'llarimga qarar. Ularni o'pkisi kelib, lablari titrar edi. Lekin menga tegolmas, tegishga jur'at qilolmas edi. Keyingi dovul yiqqan terak o'zagiga o'tirdik. Munisani o'rtamizga oldik. Endi gap navbati unga kelgan edi. Boyaqish xotin sarguzashtini menga aytsa ko'ngli biroz bo'shaydigandek kuyib pishib gapirar. Shunday chiroyli, maroqli so'zlar ediki, bu xotinning oddiy, lekin qayg'uli bir sarguzashti bor ekan. Istanbulda, Rumeli qovog'ida tug'ilibdi. Kichikkina amal egasi bo'lgan otasi bilan onasi birin-ketin vafot qilgandan keyin uni Bakirko'yda kibor bir oilaga asrandi qilib berishdi. Uydagi kichik bolalar bilan birga o'sgan. Axir voyaga yetib kichik xonim darajasiga erishgan. 15-16 yoshlarga yetganda yaxshi-yaxshi joylardan og'iz soluvchilar bo'lsa-da, u hech biriga ko'nmagan. Hammasiga bahona topgan. Chunki uning ko'ngil bergan kishisi bo'lgan. U xonadonning kichik beyi bo'lib, o'sha vaqtlar harbiy maktabda o'qir. Mo'ylovlari endi-endi sabza ura boshlagan yosh yigitcha ekan. Shunday bo'lsa-da, oralarda aka-ukalik ipi borligi sababli undan umidvor bo'lolmagan. Ammo hafta boshlarida uning yuzini ko'rishni, ovozini eshitishni o'sha kezlarda baxt deb hisoblagan. O'sha paytlarda uy xo'jasi B viloyat moliya bo'limining mudirligiga tayinlangani uchun harbiy maktabda o'qiyotgan o'g'lini Istanbulda yolg'iz qoldirib, oilasini shu yerga ko'chirib kelgan. B da yosh maktab talabasini ko'rmay o'tkazgan 4 oyi uni 4 yillik ayriliq qadar sarg'aytirgan. Keyin u yoz kanikullarini ota-onasi oldida o'tkazgani kelganda ko'p o'tmasdan sir fosh bo'lgan. Uy xo'jasi, uy bekasi, ularning qizlari hammasi birdaniga bu mushtiparga hujum qilishgan-u, uni uyda qoldirishni xohlamay, atrof qishloqlarning birida yashovchi qari kampir ixtiyoriga yuborishgan. Munisaning 4 yoshida difteriyadan o'lgan opasi shu yerda tug'ilgan ekan. Bir bolalik xotinni kim ham olar edi? Axira, u yig'lab siqtab bir qari o'rmonchiga tegishga rozi bo'lgan. Dastlabki paytlarda churq etgan ovoz chiqarmay, taqdiriga tan berib yuribdi. Lekin eri mana shu Zaynalar qishlog'iga kelib o'rnashgandan so'ng uni chidab bo'lmaydigan darajada juda qattiq xafaxonlik eza boshlabdi. Qorong'i uyida o'tirib hasrat chekar. Kundan kunga so'lib borar ekan. Bechora xotin shu so'zlarni aytib turganda o'zini yana o'sha og'ir qorong'ilik ichida ko'rayotgandek ko'zlariga, vujudiga xorg'inlik cho'ka bordi. Ana shu kunlarda qaroqchilarni quvlab qishloqqa bir jandarm otryadi kelibdi. Qamishzorning u tomoniga chodir yoyib, 2-3 hafta turgan askarlarning yosh ofitseri uni ta'qib qila boshlagan. Xotin ham shayton vasvasasiga uchib, eri bilan bolasini tashlagan-u, o'sha ofitser bilan qochib ketgan. Bu oddiy hikoya menga juda ta'sir qildi. Lekin sababini o'zim ham bilmayman. Kech kirib kelmoqda edi. Munisani onasi bilan xoli qoldirib, o'zim maktab tomonga yurib ketdim. Bir-birini hech mahal ko'rishmasligi mumkin bo'lgan bu ikki insonning balki bir-biriga aytadigan gaplari bordir. Yoki mening oldimda xohlashganlaricha quchoqlashib yig'lasha olmas. Ko'ngillarida balki hijron yarasi qolar. Mozor toshlari ustidan xatlab maktabga qaytayotganimda yurak-yuragimdan ezilib o'ylayman. Munisa, men seni dunyoda hech kiming yo'qligi, yop yolg'izliging uchun sevar.
senga har doim achinib kelar edim. Mana endi senga rashk qila boshladim. Senga g'arib, xarob bir xotinni, har nima bo'lganda ham senga ona bo'lgan bir onani qizg'anayapman. Sen tug'ilib o'sgan yerlardan ayrilar ekansan, ko'zlaringda ona nigohining xotirasini, lablaringda ona yoshlarining ta'mini olib ketasan. B. 10 mart. Zaynalar qishloqdan keltirilgan qog'ozlarimni sumkamga solib, bugun ertalab ma'rif bo'limiga ketdim. Munisa uxlaganicha qoldi. Vaqt erta bo'lgani uchun idora endi ochila boshlagan edi. Bitta-ikkita kelgan amaldorlar bosib-bosib qahva ichishar, kalyon chekishardi. Hoji to'pili sarkotib o'rnida jingalak qora soqolli, kir yoqali bir afandi o'tirardi. Xodimlarning bittasidan so'ragan edim, ma'rif mudiri bilan birga bosh kotibning ham o'zgarganini, ishim bo'lsa shu soqolli afandi bilan gaplashishim kerakligini aytdi. Sarkotibning yoniga yaqinroq kelib salom berdim. Ma'rif mudiri afandining buyrug'i bilan yopilgan Zaynalar maktabining o'qituvchisi ekanimni, maktab ishlarini topshirgani kelganimni aytdim. Sarkotib biroz o'ylanib turdi. "Ha, shunaqami? Juda soz," dedi. "Biroz tashqarida kutib turing. Mudir afandi kelsin." Idoraning ola qorong'i, bo'g'iq taxlisida mudirni rosa 3 soat kutishga to'g'ri keldi. Bu yerlarga kelib ketuvchilar odamga tikilib qarar, hatto so'z otuvchilar ham bo'lar edi. Derazalardan bittasining yoniga siniq shoda tiklab qo'yishgan ekan. O'shaning pog'onalaridan biriga suyanib kutib turdim. Qo'llari loy. Moviy rang cholvorli sofinomo bir kishi fontan yonida sabzavot tozalar. Shoxlari yonimdagi derazaning ichigacha kirib ketgan kattakon bir gilos daraxtida chumchuqlar chirqillashar edi. Tirsaklarimni tizzamga, iyagimni qo'llarimga qo'yib olib o'ylanardim. Kecha ertalab shu vaqtda zaynalardan chiqmagan edim. Katta kichik o'quvchilarimning hammasi dovon ustidagi arava yo'ligacha meni kuzatib qo'yishdi. Naqadar uyatsiz ko'nglim bor mening. Devaragimdagi odamlarni jon-jonimdan yaxshi ko'rib qolaman. Aziz pochamning g'alati bir so'zi bor. Goho qo'llarimni ushlab olib, "Eh, mening yopishqoq qizim, oldin odamlardan yotsiraysan, qochasan. Keyinchi, xuddi saqishda shunaqa ham yopishib olasan-ki," deyardi. Pocham boyaqishning gapi to'g'ri ekan. Bu bolalarning hammasiga yuragim achishib qoldi. Chiroyliklariga chiroyli, xunuklariga xunuk, kambag'allarga kambag'al bo'lganliklari uchun har ayrilgan yerimda qalbimning bir parchasini mana shunday tashlab ketaversam, unchida bo'lgan ekan. Bechoralar birin-ketin qo'limni o'pishdi. Cho'pon Mehmet Zahro orqali menga yangi tug'ilgan uloqni sovg'a qilib yuboribdi. Bo'yoqishning hadiyasi ko'nglimga shunchalar ta'sir qildiki, hali ko'zlari ochilmagan bu kichkina uloqchani Munisaning quchog'iga topshirdim. Arava g'ildiraklarining mungli g'ijirlashi bo'sh sahroni ola boshladi. Sekin-sekin zaynalardan uzoqlashdik. Bolalar qora toshlar orasida ko'zdan g'oyib bo'lgunlaricha ularga Munisa ikkimiz rumolcha silkitib bordik. Arabaning musofirxona eshigi oldida to'xtashi Hoji Xalfaning yana bir alomat majorasiga to'g'ri kelib qoldi. Bu chol og'zida qora jigar bilan eshikdan shipillab chiqib qolgan bir kattakon mushukni quvlab kelardi. Qo'lidagi kalyon karnayini qamchiday silkitib, "To'xta kofirning mushugi, teringni shilib olaman," deb baqirganicha yonimdan o'tib ketayotgan edi. "Hoji Xalfa," deb chaqirdim. Hoji Xalfa ovozning qayerdan kelayotganini darrov bilolmay to'xtadi. Keyin meni arava ichida ko'rar-ko'rmas qo'llarini ko'tarib ko'cha o'rtasida ovozining boricha "Voy ikki ko'zim, otanim!" deb baqirdi. Bechoraning suyunchi ichiga sig'mas edi. Og'zidagi jigar bilan ro'paradagi ayvon devoriga tirmasha boshlagan mushukka kulib, "Bor, gashtingni qilaver, qo'rqma, halol bo'lsin," dedi-yu yonimga keldi. Hoji Xalfa shu qadar xursand ediki, quchoqda uloqchasi bilan orqamdan chiqib borgan Munisaga musofirxonaning faqat ikkinchi qavatidagina ko'zi tushdi. "Iye, xo'jonim, bu kim bo'ldi? Qayerdan paydo bo'ldi?" deb so'radi. "Mening qizim bu, Hoji Xalfa," dedim. "Eshitganingiz yo'q.
Zaynalarda kuyovga chiqdim. Mana bitta qiz ko'rdim. 26 trek. Hoji xalfa Munisaning iyagini silab turib. So'zlaganga qarama, so'zlatganga qara. Ajab emas, xudo bersin. Kiroyi qiz desa degulik, antiqasi dedi. Yaxshi tasodif. Moverang nomerim bo'sh ekan. Juda suyundim. Kechqurun Hoji xalfa meni qo'yardi, qo'ymay uyiga ovqatga chaqirdi. Charchaganimni bahona qilib hech chiqim kelmadi. Lekin chol turib oldi. Gapingni qarayu. 6 oy yayov yurganingda ham zig'ircha charchamaysan. Tavba de, dedi. Bu narsalarning hammasi yaxshi, hammasi soz. Lekin meni o'ylatgan boshqa bir masala bor. Kecha kechqurun uxlashdan oldin o'zimcha hisob kitob qildim. Natija shunchalar g'alati chiqdiki, ishona olmadim. Barmoqlarim bilan yana bir marta hisoblab chiqdim. Afsuski to'g'ri. Natijaning ko'p xunukligiga qaramay, o'zimni kulgidan tutib qololmadim. Men shu mahalgacha o'z mehnatim, g'ayratim soyasida umr o'tkazib kelyapman deb o'ylar edim. Holbuki, qo'limdagi uncha-muncha pulimni sarflab qo'yibman. Bechora Gulmisol yoto begona yerlarga ketayotganimda ehtiyoti shartdan pulim bo'lishi kerakligini aytib, onamning olmaslaridan birini sotgan. Pulini alohida bir hamyonga solib bergan edi. Hozircha ancha pul sarflabman. Hayya, ancha vaqt ishsiz yurdim. Keyin yo'l xarajatlari ham ozmuncha bo'lmadi. Buning ustiga bir kambag'al qishloq o'qituvchisidan boshqa narsa emasligimni ham o'ylamabman. Tevaragimda kambag'al, och odamlarni ko'rganimda ozmi, ko'pmi yordam qilishni vazifam deb bilardim. Lekin odamlar juda ham insofsiz bo'lishadi. Yuzimdagi yumshoqlikdan yuraklanib, tevaragimda ochilgan qo'llar keyingi vaqtlarda shu qadar ko'payib ketgan ediki. Tabiiy, qimmati qanchaligini men shu kungacha tuzukroq bilolmagan bir necha qurushlik oyligim hamma xarajatlarni ko'tara olmas edi. Yana bir yomon tomoni shu ediki, ana shu oyliklarimdan ikkitasini haligacha olishga muvaffaq bo'lmay kelardim. Ana shunday ehtiyojlar tug'ildi deguncha darhol hamyonga qo'l urardim. Lekin bu sho'rlik xaltacha hozir shu qadar yengillashib ketibdiki, ichidagilarni sanashga yuragim yetlamaydi. Demak, 5 oyining butun majorasiga, butun xorg'in tolg'inligimga qaramay, meni yashatgan yana oilamning yordami bo'libdi. Derazadan tushgan chinor barglarini o'ynab turib, shularni o'ylaganimda ham kulgim, ham yig'lagim qistaydi. Lekin o'zimni boshqa bir narsa bilan yupata boshlayman. Xafa bo'lma, chala qushi. Hech qanday daromad qilmagan bo'lsang ham, lekin turmush, yashash, chidash nima ekanligini o'rganmadingmi? Bu oz daromadmi? Bundan keyin bolalikni tashla. Voyaga yetib, kap-katta xotin bo'lib kelyapsan, qizim, deyman. Men shu xil o'ylanib turganimda, ola qorong'i dahlizda birdan g'alag'ovur ko'tarildi. Qari xizmatkor bir qo'lida palto, ikkinchi qo'lida hassa bilan ma'rif mudirining kabinetiga zing'illab o'tib ketdi. Bir necha minutdan so'ng yo'g'on bo'ynini tik tutib, yakka ko'zoynagini yarqiratib, zinadan chiqib kelayotgan mitti mudirni ko'rdim. Orqasidan kabinetga kirmoqchi bo'lgan edim, hozirgina mudirning paltosi bilan hassasini ko'tarib o'tgan soqolli xizmatkor yo'limni to'sdi. To'xta, xonim, beafanda nafaslarini o'nglab olsin. Nimaga shoshasan? Onangning qornida qanday qilib 9 oy kutdinga? Deb meni qo'yib berdi. Bunday muomalalarga sekin-asta o'rganib qolgan edim. Shuning uchun xafa bo'lmadim. Hatto, aksincha, yumshoq bir tovush bilan iltimos qildim. Aylanay otajon, beafandi qahvasini ichib bo'lganlaridan so'ng xabar qilsangiz, kutgan muallimangiz kelibdi desangiz. Ma'rif mudiri meni kutayotgani yo'q edi. Lekin shunday desam, xizmatkor jonbozlik ko'rsatarmikan deb o'yladim. Nachora, bu xil nayranglarni o'rganmasangiz bo'lmaydi. Qara xizmatkor 3-4 minutdan so'ng yana kabinetdan chiqdi. Qora chodiram ichida meni payqamadi shikilli o'zicha g'uldiray boshladi. Qayerga ketdi u xotin? Tavba, odamning ikki oyog'ini bir etikka tiqib qo'yib, o'zi yo'q bo'lib ketganini. Xafa bo'lmang, ota, shu yerdaman. Yur, kira qol. Sening ham hojating chiqsin. Mudir lablarining uchida kattakon sigara bilan o'z o'rnida bosh yalang o'tirar. Burchakdagi kursiga cho'kib olgan keksaroq kishiga mitti gavdasidan kutilmagan yo'g'on, dadil tovush bilan alla narsalar so'zlar edi. Afandim,
Bu qanday joy? Qanday yer a? Dunyo, dunyo isrofgarchiliklarni qilishadi-yu, o'zlariga mundoq nomlari yozilgan tashrifnoma bostirib olishmaydi. 80 kishi sizni ko'rmoqchi ekanligini eshikda turib xizmatkordan aytirishadi. Xizmatkor bo'lsa, ismlarni to'g'ri ayta olmaydi, chuvalashtirib yuboradi. Men idorada Telba Petrov qoidasini joriy etishga tarafdorman. Xizmatchilarni faqat rasmiy hayotlaridagina emas, shaxsiy hayotlarida ham tekshirib turish kerak. Yegan, ichgan narsalariga, o'tirgan, borgan yerlariga, kiygan kiyimlariga aralashmasdan bo'lmaydi. Mudirlik vazifasiga kelishim bilanoq maktablarga buyruq tarqatdim. Kamida 2 kunda amalga oshirmasdan dazmolsiz shim, yoqasiz ko'ylak kiyib keladigan o'qituvchilar bo'lsa, darhol ishdan quvilsin deb buyurdim. Kecha maktablardan birini tekshirgani bordim. Eshik oldida bir o'qituvchiga duch kelib qolsam bo'ladimi? Tanimasdan, "Bor, o'qituvchiga ayt, ma'rif mudiri keldi," dedim. Lekin u, "Afandim, o'qituvchi kaminalari bo'ladi," deb javob berdi. "Yo'q, sen maktab xizmatkori bo'lishing kerak. Chunki o'qituvchining kepatasi bunaqa bo'lmaydi. Shunaqa rasvo kiyingan o'qituvchini ko'rsam, qo'lidan yetaklab ko'chaga chiqarib tashlayman," dedim. U toshday qotdi qoldi. Orqamga qaramay ichkari kirdim. "Yana ertaga maktabiga boraman. Agar uni yana o'sha kepatada ko'rsam, ishdan bo'shataman." Arzimni aytish uchun mudirning so'zi tugashini kutardim. Lekin unda gapini tugatish ishtiyoqi ko'rinmasdi. Aksincha, dam sayin o't olib, asab torlarini cho'zib bordi. "Shunaqa, afandim, maktablarga muallima va muallimlar mutlaqo o'zlariga tashrifnoma bostirishsin. Bu siz qilinadigan murojaatlar qabul etilmaydi," deb buyruq berdim. Lekin tushunishmaydi. Mudir birdan menga qo'pol qilib qaradi. "Aminmanki, muallima xonim ham buyruqni olgan bo'lishlari kerak. Yana shunga qaramay, tashrifnomasiz murojaat etmoqdalar. Yana xizmatkor og'zida, siz bir xonimni chaqirgan ekansiz, kelibdi taronasi." "Kim? Qanaqa xonim?" "Sariq etik kiygan Mehmet og'a degandek." Hayratdan qotib qoldim. Demak, butun bu so'zlar, bu jahllar men uchun ekan. Tashrifnomasiz ichkari kirmoqchi bo'lganim uchun. "Men bu xil buyruq olganim yo'q, afandim," dedim zo'rg'a. "Nega olmas ekansiz? O'zingiz qayerda o'qitasiz?" "O'tgan hafta kelgansiz. Zaynilar qishlog'idagi maktabda o'qitardim." "Siz yotirgan maktabdan?" Ma'rif mudiri bir qoshini ko'tarib o'ylanib qoldi. "Ha-ha, esladim. Nima qildingiz? Hisob kitobini to'g'riladingizmi?" "Buyrug'ingizga muvofiq hammasini to'g'riladim, afandim. Siz tayinlagan hujjatlarni ham olib keldim." "Juda soz. Sarkotibga bering. Tekshirib chiqsin." Kir yoqali sarkotib meni rosa 2 soat tergov qildi. Hujjatlarni qayta-qayta ko'zdan o'tkazar. Isrofgarchilik sanati, hujjat isboti, zarurat qaydlari, izohat nusxasi va yana allaqanday men tushunmaydigan narsalarni aytar. Qishloq oqsoqolidan olib kelgan dalolatlarimga e'tiroz bildirar edi. Men uni shoshiltirguday bo'lsam, lablarini burib, "Bu ham o'qituvchi" deganday harakatlar qilardi. Xato sarf qilingan jinday pul uchun meni yig'latguday bo'lardi. Keyin yana bitta qiyiq topdi. Bilmayman, necha yil bo'lgan ekan, xullasi, avvalgi o'qituvchilardan biriga tomni remont qilish uchun 250 qurush berishgan ekan. O'shaning hujjati yo'q emish. "Nega o'sha pulning hisobi yo'q? Hujjat qani? Topmasang sudga ketasan," deb yer tepindi. "Beafandim, unday qilmang. Mening u yerga borganimga yarim yil ham bo'lgani yo'q," dedim. Xo'rligimdan yig'lagim kelar. Gapimni tushuntira olmaganimga siqilar edim. U axira, "Xudo saqlasin, afandim. Xudo saqlasin. Afandim, men bunday razolatga rozi bo'la olmayman, afandim. Jinni bo'lishga vaqtim yo'q, afandim," deb g'uldirab turib, qog'ozlarni oldi-da, ma'rif mudirining kabinetiga kirib ketdi. Men o'tirgan xonada biri sallali, ikkinchisi mo'ylovlari xanos terlagandek ko'ringan ikkita kotib bor edi. Ular stollarning orqasida o'z ishlari bilan mashg'ulday ko'rinishar. Bizning gapimizga aloqalari yo'qday o'tirishar edi. Sarkotib jahl bilan chiqib ketgan hamono, bu ikki kotib o'rinlaridan sapchib turdi-da, mudir kabinetiga tutash eshikka quloqlarini qo'yib, gap poylay boshladi. Faqat kotiblarning mehnatlari zoya ketdi. 2 minutdan so'ng mudirning biz turgan xonadagina emas,
ko'chada ham bahuzur eshitiladigan ovoz bilan baqirgani eshitildi. Sallali kotib suyingandan yosh kotibning yelkasiga urib, "Xudo sendan rozi bo'lsin, mudirbek, bachag'arni rosa bopla. Ha, dinsizni ta'zirini imonsiz beradi", deyardi. Ma'rif mudiri sarkotibga shunday deb baqirar edi: "To'ydim afandim, sendan to'ydim. Bu qanday rasmiyatchilik? Bu qanday gap axir? Haqqi bor xotinning, haqqi bor xotinning senga necha yilgi hisobni qayerdan topib beradi? Aqling yetmayotgan bo'lsa jo'na, yo'qol. Xohlagan yeringa boraver. To'rt tarafing qibla. Ketmaydigan bo'lsang, seni o'zim ketkazaman. Hoy deyman, yoz hozir arizangni. Yozmasang, odam emassan." Evoh, yuragim tushkuday bo'ldi. "Voy afandalar, o'zim xohlamagan majoraga sabab bo'ldim", dedim kotiblarga. "Keta qolay. U jahl ustida meni ko'rmasin. Balki yomon narsalar gapirib yuborar." Salali kotib xursandchiligidan o'yinga tushib ketar alfozda edi. "Yo'q, singlim, yo'q, xavotir qilma. U shunga munosib ablah. Gohi-gohida o'zidan ham odobsizroq odam chiqib, tanobini shunaqa tortib qo'ymasa, joni rohat ko'rmaydi. Bu it tish it teri. Xudo sendan rozi bo'lsin. Endi mana shu kaltakdan so'ng bir necha kun tinchib qoladi. O'zining ham, bizning ham boshimiz g'avg'odan qutiladi." Kabinetdagi ovoz tindi. Kotiblar darhol stollari tomonga yugurishdi. Sallali qori o'z-o'zicha: "Bu bir masal. Dinsizni ta'zirini imonsiz beradi", deb g'uldirar edi. Sarkotib oyoqlari bilan soqol ham titrab kirib keldi. Boshini o'girmay, yoniga qarab olgan qiz singari bir ko'zining qiri bilan kotiblariga rasm soldi. Ular shu qadar jim, shu qadar halim ishlab o'tirishar ediki, sarkotib xotirjam bo'lib, g'udirana-g'udirana o'rniga kelib o'tirdi. Lekin o'zini hech bosolmas edi. Bir necha marta uh tortib, xo'rsinib olgandan keyin sekin-sekin so'zlay boshladi. 50 yoshga kirgan, allaqancha idoralarda ishlagan bir kishining aqli shu narsalarga yetmasa-ya, o'zi ertaga daf bo'lar ketar. Keyin danak bizning boshimizda chaqiladi. Bordi-yu, ko'z og'rig'iday revizor kelib qoldi. Ishlarini ipidan ignasigacha tekshirib, "Hoy kallavaramlar, nima balo? Yelkalaringizdagi eshak boshimi? Bu 250 kurushning nega hujjati yo'q? Bu rasvogarchilikni nega ko'rmadinglar?" deb qoladi. "Unda nima bo'ladi? Revizor hammamizni sudga bersa haqli. Davlat xazinasi bilan o'ynashib bo'larmishmi? Agar buni yashirib ketsak, xudo haqqi, 100 yildan keyin ham bu pulni avlodi ajdodimizdan undirib olishadi." Kotiblar boshlarini daftardan ko'tarishib, bu dono gaplarini hurmat bilan tinglab o'tirishar edi. Sarkotib vaziyatni ancha tuzuk hisoblab: "Eshitdinglarmi? Ishyoqmasning noma'qul gaplarini", deb so'radi. Qora ajablanib bosh ko'tardi. "Yo'g'e, darvoqa, bir ovoz eshitgandek bo'ldik. Sizga oidmidi?" "Qisman menga. Qornini yorsa alif chiqmaydi-yu." "Xafa bo'lmang, sarkotib afandi. U kishi hisob kitobdan bexabarlar. Janoblari bo'lmasa, 3 kunda bu idora ostin ustun bo'lib ketadi." Bu so'zlarni qora so'zlardi. Boyagina sarkotib uchragan haqoratlardan yosh boladay suyingan qora afandi. "Yo Rabbi, bular qanaqa odamlar o'zi?" Shu bilan birga sallali kotibning taxmini anchagina to'g'ri chiqdi. Sarkotib boshidan o'tgan bo'rondan keyin xila yumshalgan, og'irlashgandek ko'rinardi. Bir sigara tutatib, tutunlarini ikki tomonga pufladi-da, "Sadqai odam ket. Bu davlatga xizmat qilgan qaysi bir odamdan kimning ko'ngli shod bo'libdi?" dedi. Keyin meni ortiq ovora qilmay, qog'ozlarni tezgina qabul qilib oldi. Birozdan so'ng o'z ishim masalasida yana ma'rif mudirining huzuriga kirdim. Charchaganimdan tizzalarim titrar, ko'zlarim tinar edi. Mudir endi boshqa masala bilan ovora edi. O'kirib, o'shqirib, xizmatkorlarga kabinetining changini arttirar. Devordagi suratlarning o'rinlarini o'zgartirar. Ora-sira kichkina oynaga o'zini solib, sochlarini, galstugini tuzatar edi. Hamon boyagi burchakda o'tirgan keksa afandi bilan o'rtalarida bo'lib turgan gaplardan bu tayyorgarlikning sababini bilib oldim. B'ga Pier Fort degan bir fransuz gazetachisi kelibdi. Ma'rif mudiri kecha viloyat hokimi bergan ziyofatda ana shu muharrir va uning rafiqasi bilan tanishibdi.
Pyer Fur juda ajoyib odam emish. Gazetasida Yashil B'da bir necha kun degan sarlavha bilan qator maqolalar bermoqchi emish. Mudir hayajonlanib hikoya qilardi. Er xotin bugun soat 3 da ziyorat qilgani kelamiz deb va'da etishdi. Ularga maktablarimizdan bir ikkitasini ko'rsataman. Garchi yevropaliklarga ko'krak kerib ko'rsatguli maktablarimiz bo'lmasa hamki, qittay siyosat ishlatamiz. Har holda foydamizga bitta maqola bo'ladi deb umidvorman. Xayriyatki, men shu yerdaman. Yo'qsa bu ziyorat mendan avvalgi mudir vaqtiga to'g'ri kelsami? Yevropalik oldida toza rasvo bo'lardik. Men hamon eshik yonida, pardaning bir qanotida kutib turar edim. U shoshib, "Yana nima ishingiz bor, xonim?" dedi. "Ishlarni topshirib bo'ldim, afandim." "Juda soz. Rahmat. Rahmat, ketishingiz mumkin. Meni boshqa biron yerga tayinlash uchun buyrug'ingiz bo'lishi kerak edi." "Ha, lekin hozircha bo'sh o'rin yo'q. O'rin bo'shadi deguncha bir narsa qilarmiz. Ismingizni yozdirib keting." Ma'rif mudiri bu so'zlarni shoshilib, dag'al qilib aytar, tezroq chiqib ketishimni istar edi. "O'rin bo'shadi deguncha." Bu so'zni Istanbulda Ma'rif ministrligida ham juda ko'p marta eshitgan. Afsuski, ma'nosini juda yaxshi bilib olgan edim. Mudirning asabiy ovozi menda yomon bir isyon uyg'otdi. Chiqib ketish uchun eshik tomonga bir odim tashladim. Lekin o'sha zamon ko'z o'ngimni bir xayol. Musofirxonadagi nomerimizda kichkina uloqchasi bilan meni kutib o'tirgan Munisaning xayoli oldi. Ha, men endi eski Farida emas edim. Uddasiga og'ir vazifalarni olgan bir ona edim. Ana shundan keyin yana orqamga qaytdim. Ko'chadan o'tkinchilarga yomg'irda shitirlab qo'l cho'zgan gado singari boshim solingan holda ovozimga bir qo'rqoq tilanchi ohangi bilan "Beafandam, kutishga fursatim yo'q" dedim. "Aytishga uyalaman. Juda yomon ahvoldaman. Hozir bironta ish bermasangiz..." Ortiq gapira olmadim. Xo'rligimdan, uyalganimdan nafasim bo'g'ildi. Ko'zlarim yoshga to'lib bordi. U boyagiday shoshqin, dag'al tovush bilan, "Aytdim-ku, xonim, bo'sh o'rin yo'q" dedi. "Lekin Chodirlida bitta qishloq maktabi bor. Borsangiz, qarshiligim yo'q. U yerni yomon deyishadi. Bolalar qishloq qahvonasida o'qirmish. O'qituvchi yotib turadigan joy ham yo'q emish. Ma'qul ko'rsangiz tayinlayman. Yo'q desangiz, yaxshiroq joy chiqquncha kutasiz." Chodirlining Zaynilardan ham rasvoroq qishloq ekanligini eshitgan edim. Shunday bo'lsa ham, bu yerda oylarcha sarson bo'lgandan, turli haqoratlarga uchragandan ko'ra, o'sha yerga borish ming chandon afzal edi. Boshimni solintirdim va nafas kabi mayin tovush bilan, "Xo'p, qabul qilishga majburman" dedim. Lekin ma'rif mudiri javobimni eshitmadi. Chunki shu payt birdan eshik ochildi-yu, tashqaridan birov "Kelishdi" deb qichqirdi. Ma'rif mudiri smokingini yelpitib, eshikdan zing'illab chiqib ketdi. Mening ketishdan boshqa choram qolmagan edi. Endi eshikdan chiqaman deb turganimda, ma'rif mudirining fransuzchalab "Marhamat, kiringlar" degan ovozini eshitib qoldim. Tashqaridan oldin issiq paltoli bir yosh juvon kirdi. Yuzini ko'rdim-u, "Voy" deb yuborishdan o'zimni tutolmadim. Gazetachining qayilig'i mening eski sinfdoshim Kristiana Variz edi. Kristiana yozgi kanikullarning birida oilasi bilan Fransiyaga ketib, u yerda gazeta muharrirligida ishlagan bir yosh bolasiga tekkan-u, keyin qaytib kelmagan edi. Digonam bir necha yil ichida odam ishonolmaydigan darajada o'zgaribdi. Salobatli xotin bo'lib qolibdi. Ovozimni eshitib, boshini o'girdi va yuzimdagi qalin pardaga qaramay, meni darhol tanidi. "Choli qushi, mening kichkina choli qushim, shu yerdamisan? Oh, bu qanday tasodif!" Kristiana
meni hammadan ko'proq yaxshi ko'radigan dugonam edi. Qo'llarimdan ushlab, meni kabinet o'rtasiga yetakladi. Qo'ymay yuz pardamni ochdi. Betlarimdan chulp-chulp o'pa boshladi. Men haliga dovr ko'rmagan era, ayniqsa ma'rif mudiri kim biladi, nimalarni o'ylardi. Men ularga orqamni o'g'irib olib, ko'zlarimdagi yoshlarni ko'rsatmaslik uchun yuzimni dugonamning yelkasiga yashirdim. Oh, chaliqishim. Har xil narsalar miyamga kelardi-yu, lekin seni bunday qop-qora chodiraga ko'milgan, ko'zlarida yosh quyilib turgan holda ko'rarman deb o'ylamagan edim. 27-trek. Sekin-sekin o'zimni bosa bordim. Yashiriqcha yuzimni yana to'sib olmoqchi bo'lgan edim, dugonam qo'ymadi. Keyin yo'q deganimga unamay, meni eri tomonga o'girdi. Pier, senga choliqishini tanishtiraman dedi. Pier Fur uzun bo'y, xushro'y, oqish kishi ekan. Lekin ko'zimga dali g'uli ko'rindi. Kim biladi? Men og'ir, vazmin odamlar orasida turib o'rganib qolganim uchun u boyaqish menga shunday tuyulgandir. Gazetachi qo'limni o'pdi-da, eski tanishi bilan gaplashayotgandek. Madmazel, sizni ko'rish sharafiga noil bo'lganim uchun ko'p baxtiyorman dedi. Bilsangiz, biz hech ham notanish emasmiz. Kristiano sizni juda ko'p gapirardi. Basharta, u tanishtirmaganda ham men baribir choliqishini tanib olardim. Maktabda dugonalaringiz va o'qituvchilaringiz bilan birga tushgan suratingiz bor. Unda iyagingizni Kristiananing yelkasiga qo'yib olibsiz. Ko'rdingizmi? Men sizni qanday taniyman? Ular ma'rif mudirini butunlay unutganday, faqat men bilan gaplashishar edi. Bir zum boshimni o'g'irib, tevarakka qaradim. Ko'zlarim shunday bir manzaraga tushdiki, boshqa joyda bo'lsam qahqaha urib kulib yuborardim. Mehmonlar bilan birga kabinetga bir qancha odam ham kiribdi. Yarim doira qurib turgan bu odamlar o'rtasida ma'rif mudiri turibdi. Hammasining og'izlari hayratdan bir qarich ochilgan. Alomat fokschi o'yinini tomosha qilayotgan qishloqlar singari mening fransuzcha so'zlashimga anqayib turishardi. Hammasidan qiziq shu ediki, Zaynilarga borgan jamoat ishlari injeneri ham shular orasida edi. Keyin bilsam, bu afanda musofirlarni mehmon qilibdi. Boyaqish axira murodiga yetgan, ya'ni yuzimni ko'rgan edi. Shu bilan birga qishloqda ma'rif mudiriga men to'g'rimda aytgan fransuzcha so'zlarini eslab, har holda xijolat ham tortgandir. Bular ish bo'lgan edi. Eski sinfdoshimga o'zimni shu qadar tushkun bir ahvolda ko'rsatish nafsoniyatimga tegdi. Buning ustiga o'zimni miskin, ezgin ko'rsatgim kelmay, iloji boricha dadillik, xushvaqtlik bilan baland ovozda so'zlashaverdim. Nihoyat ma'rif mudiri o'z ahvolining ayanchligini tushundi-da, mitti gavdasi bilan kulgili bir ahvolda reverans qilib, "Qani, marhamat, o'tiringlar, turib qoldinglar", dedi kursilarni ko'rsatib. Mening chiqib ketish paytim kelgan edi. Shuning uchun Kristianaga, "Endi menga ijozat", dedim sekingina. Lekin u saqichga yopishib olib, meni hech yonidan jildirmas edi. Dugonamning meni bo'shatgisi kelmaganini ma'rif mudiri ham ko'rdi. Hozirgina menga o'lguday sovuq, yomon muomalada bo'lgan bu odam chuqur bir hurmat bilan qoshimda egilib, menga ham bir kursi inom qildi. "Xonim afandim, tikka turmang, marhamat", dedi. Nochor o'tirdim. Kristiana mening bu yerda qora chodiraga o'ralib turganimni hech aqliga sig'dira olmay, eriga nuqul gap uqtirar edi. "Sen bilmaysan-da, Pier, Farida juda alomat qiz. Istanbulning eng asl oilasidan. Shu qadar o'tkir zakosi, ajoyib bir xarakteri borki, uni bu yerda ko'rib hayron bo'lib qoldim." Dugonamning maqtashi menga ham xush yoqar, ham meni uyaltirar edi. Ko'zlarim goho ma'rif mudiriga tushib qolardi. Boyaqish haligacha o'zini hayratdan qutqata olmagan edi. O hayosiz jamoat ishlari injenerichi. U kabinetning bir burchagiga suqilib olib, meni ko'zlari bilan yeb yuborguday bo'lib o'tirar edi. Tabiiy, unga qiyo boqmayotgan edim. Ba'zida odamning yuzida pashsha yuradi-yu, eti jimirlab ketadi.
Injener ko'zlarining ham yuzimda pashsha singari aylanib yurganini qaramasdanoq sezar, bezovta bo'lardim. Kristiananing qiziqishini bosish uchun mana shunday izoh berishga majbur bo'ldim. Bu narsalarga ajablanilmasa ham bo'ladi. Chunki har kim bir narsaga havas qilgandek, men ham o'qituvchilikni havas qildim. Ko'nglimning istagi bilan shu tomonlarda ishlashga, maktab bolalari uchun xizmat etishga qaror qildim. Hayotimdan mamnunman. Har holda yelkanli qayiqda dunyo sayohatiga chiqqanchalik xavfli noz emas bu. Hayronman. Buning naqadar tabiiy narsa ekanligini negadir tushungan kelmaydi. Musio Perfor kuchli ovoz bilan aravani quruq olib qochdi. Men tushunaman, madmazel. Ko'ngilning bir xil nozik taronalarini Kristiana ham shubhasiz juda yaxshi tushunadi. Biroq shoshib qoldi-da. Mening bundan chiqadigan xulosam shuki, Istanbulda g'arb tarbiyasini olgan yangi qizlar avlodi paydo bo'libdi. Bular Pierre Lotinning dizanshantelari singari befoyda o'pkalashlar bilan o'zlarini xarob qiluvchi nasldan butunlay boshqa bir naslga mansubdirlar. Pierre Lotin, fransuz yozuvchisi. Dizanshante umidi pichga chiqqanlar. Bular quruq xayoldan ko'ra harakatni a'lo ko'radilar-u. Istanbuldagi rohat va saodatlaridan voz kechib, o'z ixtiyorlari bilan Anatoliyani uyg'otgani boradilar. Naqadar go'zal, naqadar olijanoblik namunasi. Men uchun topib bo'lmaydigan bir maqola mavzui. Turklarning uyg'onishidan bahs etganimda ruxsat etsangiz, sizning otingizni ham qayd etsam. Matmazel Farida Choliqushi. Men apil-tapil. Kristiana, eringa mening otimni gazetada chiqarishga yo'l qo'ysang, sen bilan do'stligimiz tamom bo'ladi, dedim. Perfor o'zimni yashirin saqlamoqchi bo'lganimni yanglish tushundi. Bu kamtarlik ham nihoyatda chiroyli, madmazel, dedi. Siz kabi ajoyib bir qizning orzulariga bo'ysunmoq vazifamdir. Viloyatning qaysi baxtiyor maktabida o'qituvchilik qilayotganingizni so'rashim mumkinmi? Boya aytdim-ku, bo'lar ish bo'ldi, deb. Yalt etib ma'rif mudiriga qaradim-da, turkcha qilib. Kaminaga taklif etgan maktabingiz qayerda edi, dedim. Chodirli qishlog'i deganday bo'lib edingiz, shekilli. Perfor qaydlarni davom ettira turib. Shoshmang, shoshmang, dedi. Nima dedingiz? Chog'irlimi, yo bo'lmasa chonirlimi? Madmazel, viloyatda qiladigan sayohatimizda fursat topilsa, go'zal qishlog'ingizga ham borib, sizni o'quvchilaringiz orasida ziyorat qilib kelamiz. Ma'ruf mudiri lavlagiday qizarib o'rnidan sapchib turdi. Madmazel Farida xonim afandi qishloq muallimaligini talab etyapti. Lekin men viloyat markazidagi xotin-qizlar maktabida fransuz tilini o'qitsa, yana ham ko'proq foyda keltirar degan qanoatdaman. Tushunolmay yuziga qaradi. Menga turkchalab shu izohatni berdi. Fransuz maktabini tugatganingizni va fransuzcha bilishingizni aytmagan edingiz. Bunday bo'lgandan keyin ish o'zgaradi. Endi sizni ministrlikka tavsiya qilaman. Buyruq olgunimizcha vakila bo'lib ishlab turasiz. Ertaga ertalabdan ishga tushasiz. Xo'pmi? Hayotning bir falokatdan keyin har doim saodat keltirishi ajoyib matalda aytilganidek, oyning 15-i qorong'i bo'lsa, 15-i mutlaqo yorug' bo'lishini bilardim albatta. Lekin bu yorug'likning shu qadar quyuq qorong'ida, shu qadar og'ir bir minutda tug'ilishini aqlimga keltira olmas edim. Munisa yana ko'z o'ngimga keldi. Lekin bu safar musofirxona nomerida, kichkina uloqchali kambag'al bola qiyofasida emas. Balki chiroyli bir uyning gulgun bog'chasida gulchambar yasayotgan baxtli qizcha bo'lib ko'rindi. Ayrilish paytimizda Kristiana meni bir chetga tortib, Farida, sendan uni so'ramoqchiman. Unashib qo'yilgan eding. Nega tegmading? Nega javob bermaysan? Kuyoving qayerda? Boshimni solantirib, past tovush bilan. O'tgan yil kuzda undan ayrildik, dedim. Bu javob Kristianaga qattiq ta'sir qildi. Nahotki Farida, rost aytayapsanmi?
Oh, bechora chaliqusha. Seni bu yerga qaysi shamol keltirganligini endi tushundim dedi. Barmoqlarimni mahkam ushlab turgan qo'llari dir-dir titrardi. Farida, uni juda yaxshi ko'rarding. Shunday emasmi? Yashirma azizim. Bo'yningga olishdan hamma vaqt qochib yurarding. Lekin shunday bo'lsa ham, hamma bilardi. Kristiananing ko'zlari g'ira-shira xayolda qolgan tushni eslatayotgandek, xorg'in bir tusda yumildi. Keyin haroratli bir tovush bilan davom qildi. Haqqing bor edi. Uni yaxshi ko'rmay bo'lmas edi. Bir necha marta seni ko'rgani kelgani esimda. Hech kimga o'xshamagan bir qiyofasi bor edi. Bechora, senga juda rahmim keladi, Farida. Yosh qiz uchun sevgan yorining o'limini ko'rishdan ham kattaroq baxtsizlik bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Senga juda rahmim keladi, Farida. Yosh qiz uchun sevgan yorining o'limini ko'rishdan ham kattaroq falokat bo'lmasa kerak deganingda boshimni solintirib, ko'zlarimni yumib oldim. To'g'ri, haqqing bor dedim. O'sha ahvolda boshqa nima ham deya olardim. Lekin men senga yolg'on aytdim, Kristiana. Men yosh qiz uchun bundan ham kattaroq baxtsizliklar borligini bilaman. Sevgili yorining o'limini ko'rgan yosh qizlar sen o'ylagancha baxtsiz kishilar emas. Ularning ko'nglini yupatadigan katta tasallilari bor. Oradan yillar, oylar o'tgandan so'ng bir kecha yot ellarning qorong'i, sovuq hujrasida yolg'iz qolgan damlarida o'z yorlarining simosini ko'z o'nglariga keltirish imkoniga egalar. Bu bechora ko'zlarining so'nggi boqishi meniki edi deyishga haqlari bor. Bu xayoli yuzni qalblarining lablari bilan o'pa olgandirlar. Lekin men bu haqdan mahrumman, Kristiana. B. 19 mart. Bugun ertalab B shahridagi xotin-qizlar maktabida dars bera boshladim. Bu yerga tez ko'nikib ketsam kerak. Lekin Zaynalardan keyin bu yerni yoqtirmadim desam ayb bo'lar. Yangi hamkasblarim ko'rinishdan yomon odamlarga o'xshamaydilar. O'quvchilarim taxminan mening yoshimda. Ba'zilari mendan ham kattaroq. Noppa-nozanday xonimlar desam bo'ladi. Maktab mudiri Rajab afandi sallavorab yurar ekan. Maktabga kelganimda muavina xonim meni to'g'ri mudir kabinetiga boshlab kirdi. Rajab afandining ma'rif bo'limiga ketganligini, hali zamon kelib qolishini aytib, biroz kutishni iltimos qildi. Goh derazadan tanaffus bog'chasini tomosha qilib, goh devorda osig'liq turli tuman yozuvlarni o'qishga tirishib, yarim soatcha kutib o'tirdim. Mudir nihoyat keldi. Yo'lda selga uchrab, kiyimi astar avrasigacha xol bo'lib ketibdi. Mudir meni kabinetida ko'rib, "Xush kelding, qizim. Hozir ma'rif bo'limida aytishdi seni. Alloh jumlamizni muborak etsin," dedi. Mudirning oppoq yumaloq soqol o'rab turgan chehrasi ichida yumaloq yuzi, olma kabi qip-qizil betlari, javdirab turgan g'ilay ko'zlari bor edi. Ustidan oqayotgan suvlarga qarab, "Oh, xudo ko'targil. Shamsiyani olib chiqish esimdan chiqibdi. Rosa sho'rim quridi. Aqlsiz kalla jabrini oyoq tortar deyishadi. Lekin bu safar kiyim tortdi. Ayb qilma, qizim. Biroz qurib olmasam bo'lmaydi," dedi. Mudir choponini yecha boshladi. Men o'rnimdan turib, "Afandim, sizni bezovta qilmay. Keyin kelarman," deb tashqariga chiqmoqchi bo'ldim. Lekin Rajab afandi qo'l ishorasi bilan meni joyimga o'tqazdi. "Yo'q, jonim qizim. Takalluf nima hojat? Biz senga ota o'rnidagi odammiz," dedi. Choponning ichida naparmon chiziqli sariq atlasdan nimchagami, yo ko'ylakkami o'xshagan bir narsa bor edi. Yoqasiga qarasang ko'ylak desan, cho'ntaklariga qarasang nimcha. Rajab afandi stulini pechka yoniga surib o'tirdi-da, tovonlariga ot taqasiga o'xshatib, juda katta mixlar qoqilgan ko'n botinkali oyoqlarini o'tga yaqinlashtirib, men bilan gaplasha boshladi. Mudirning sandonga bolg'a urilganda chiqadiganga o'xshash yo'g'on va quloqlarni kar qiladigan dag'al ovozi bor edi.
K harflarini G shaklida talaffuz etarkan. Juda ham yosh bola ekansan-ku, qizim, dedi. Hamma yerda eshitaverib, jonimga tekkan so'zni u ham aytdi. Albatta, bu ish qo'lingga osonlikcha kirmagandir. Lekin buni qo'lda saqlab qolish undan ham qiyinroq bo'lar deb o'ylayman. Shuning uchun g'ayrat qilishing kerak. Mening muallimalarim ham o'z yo'llari bilan qizlarim o'rnidagi kishilar. Shu sababli nihoyatda o'zlarini og'ir, jiddiy tutishlari kerak. Bir vaqt muallimalarimdan bittasi ko'p xunuk ish qilib qo'ydi. Qora suvchisin. Ma'rif bo'limi bilan kelishib o'tirmasdanoq pasportini qo'liga berib quvib chiqardim. Shunaqa emasmi, Shahnoza xonim? Nima balo? Og'zingga talqon solib olganmisan? Shahnoza xonim, ya'ni maktab mudirining muavini yo'talmasdan turib, biron so'z ayta olmaydigan o'rta yoshli, zafaron, xasta yuzli bir xotin edi. Anchadan beri bir narsa deyishga harakat qilayotganligini sezib o'tirardim. U asabiy bir tovush bilan: "Ha, ha, shunday bo'ladi", dedi. Keyin so'z navbatini qo'ldan bergisi kelmadimi, tomdan tarasha tushganday qilib gapirdi. "Hammollar ikki majdiyadan kamiga unashmayapti. Nima qilamiz?" Rajab afandi ustidan bug' eshitilib chiqayotgan nam botinkalariga o't ketayotgandek birdan sakrab turdi. "Bu muttahamlarni qarang. Voy la'natlari. O'lay agar, yuklarni o'zim orqalab tashiyman. Men telbaroq odamman. Aytdimmi, qilaman. Bor, borib ayt." Keyin u yana menga yuzlandi. "Sen ko'zlarimning g'ilayligini ko'ryapsanmi? Xudo nomi bilan qasam ichamanki, men bu ko'zlarimni 1000 liraga ham sotmayman. Odamlarimga mana shunday bir qarash qilsam bas. Aql qushlari boshlaridan uchadi ketadi. Ya'ni masalan, muddaom shuki, qiz degan narsa aqlli, xushli, odobli, yaxshi tarbiyali bo'lishi kerak. Vazifasiga qusur yetkazmasin. Tashqarida muallimalik nomiga isnod keltirmasin. Muavina xonim, dars vaqti bo'lib qoldi deysanmi?" "Bo'ldi afandim, qizlar sinfga kirishdi." "Yur qizim, seni o'quvchi qizlaringga tanishtirib qo'yay. Lekin xayringni bersin. Shu yuzingni avval yaxshilab yuvib olgin." Mudir afandi so'nggi so'zlarini biroz tortinib, ovozini pasaytirib aytdi. "Men juda qattiq xijolat bo'lib qoldim. Tavba, yuzimga bir narsa tegibdimi?" Muavina xonim bilan ko'z urishtirib olishdik. U ham men singari taajjubda edi. "Nima? Yuzimga bir narsa tegibdimi, afandim?" deb so'radim. "Qizim, xotin zoti zebu ziynatga o'ch keladi. Lekin muallimalar yuz ko'zlarini mana shunday bo'yab sinfga kirishsa, to'g'ri kelmaydi. Mening senga otalarcha nasihatim shu." Men uyalib tortinib: "Lekin menda bo'yoq yo'q, mudir afandi. Men haligacha yuzimga bo'yoq surtgan odam emasman", dedim. Rajab afandi ishonmasdan yuzimga tikilib: "Ana xolos, ana xolos", deyardi. Men birdan sirga tushunib, o'zimni tutolmasdan kulib yubordim. "Mudir afandi, siz aytgan bo'yoqlardan men ham kuyganman. Lekin nachora, xudo surtibdi. Suv bilan yuvishning iloji bo'lmasa", dedim. Muavina xonim ham menga qo'shilib kula boshladi. "Xonimning rangi tabiiy, afandim", dedi. Bizning kulgularimiz mudir afandiga ham yuqdi. Uning kulishi ham odamlar kulgisidan boshqacharoq edi. "Ho, ho, ho" deb kulganda, "h" harfini yangi maktabga kelgan bolalarga alifbe o'rgatayotgandek dona dona qilib chiqarardi. "Ana u tomoshani qarang. Xudo beribdi, xudo. Xudo bir bersa, biri to'la beradi. Hay muavina xonim, sen mana shunday chiroyli yuzni ko'rganmisan? Qizim, onang senga sut o'rniga gulqand emizganmi? Voy xudo." Rajab afandi nihoyatda yaxshi odam bo'lsa kerak. Anchagina kayfim ochildi. U hamon ustidan bug'i chiqib turgan choponini kiydi. Biz birga sinfga ketdik. Koridor derazalarining birida talabalarimni ko'rib, nafasim bo'g'zimga tiqildi. Biz ichkariga kirdik.
Ya Rabbi, muncha odam ko'p. Sinfda 50 tacha qiz bola bor edi. Hammasi ham men tengi katta-katta qizlar. Bularning birdaniga menga tikilgan turli tuman ko'zlari qarshisida yerga kirib ketgudek bo'lib turardim. Rajab afandi shu zahoti chiqib ketganida men juda yomon ahvolda qolardim. Nimaga desangiz, o'zimni yo'qotib shoshib qolgan edim. Xayriyatki, mudirda odamlarni o'z so'ziga quloq soldirish fazilati kuchli ekan. Qani qizim, joyingga borchi, deb guvilladi-da, meni qo'yardi, qo'ymay, kafedra stoliga chiqardi. Keyin uzundan uzoq so'z boshladi. Voy xudo, nimalarni gapirmadi? Yevropaliklar-ku tabiatni, kimyoni, falakiyotni, riyozatni arablardan olgan ekan. Xo'sh, nima uchun biz yevropaliklardan ilmi jadidni olmay noma'qulchilik qilib kelamiz? Yevropaliklarning ilmi urfon va donishmandlik xazinalariga to'qinish, ularning bilim sohalaridagi g'alabalariga chang solish qonuniy talashdir. Bu talash to'plar, miltiqlar yordami bilan emas, balki faqat fransuz tili orqaligina qilinar emish. Mudrafanda dam sayin qaynab, jo'shib bordi. U quloqlarni qomatga keltiradigan momaqaldiroqdek dahshatli tovushi bilan guldirab gapirar. Meni ko'rsatib, dunyoning hamma mamlakatlari ega bo'lgan bilim xazinasining kaliti mana shu mushtumdek kichkina qiz qo'lidadir. Sizlar buning kichkinaligiga qaramanglar. Bo'yi sinchalakday bo'lsa ham, ichi javohirlar bilan to'liqdir. Yoqasiga yopishing, bo'g'ziga chang soling, ilmini og'zidan oling, limondek siqib chiqaring.